Assalomu alaykum azizlarim. Bismillahdan boshlaymiz bugungi live chatimizni, jonli darsimizni. Demak, bugungi darsimiz UI Design Tips degan kitobimiz bor, kichkinagina qo'llanmamiz. Mana shu kitob asosida user interface qonun-qoidalarini o'rganishni davom ettiramiz bugungi 3-chi darsimizda ham va shunga asoslangan savol-javob o'tkazamiz va mana shu darsimizga taalluqli bo'lgan amaliyot vazifasi ham beriladi inshaalloh. Demak, ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa va sizlarga video yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, 2 ta plus bilan darsni boshlaymiz. Agar ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa va video ham yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, 2 ta plus qo'yamiz. Zor. Zor. Unda bismillahni boshlaymiz. Demak, ushbu kitob UI Design Tips degan kitob, zo'r kitob. Yaxshi qoidalar berilgan, user interface dizayndagi o'sha ehtimoli tez-tez uchraydigan xatoliklarni to'g'rilashga yordam beradigan kitob hisoblanadi. Mana shu kitobni hozir sizlar bilan ulashaman. Hamma o'zida ochib olishi kerak bo'ladi. Demak, hozir kanalimizga yuklayman buni. Xo'p. Demak, kitobni yuklab olamiz. Hammaga 2 minut vaqt beraman kitobni yuklab, kompyuteringizda yoki telefoningizda ochib olish uchun. Telefonda bo'lsa qiynalasizlar, iloji bo'lsa o'sha kompyuterni oldida ochib olib, kompyuterdan yoki telefondan ham live darsini, ya'ni jonli darsini ko'rib, ham qo'lingizda kitob bo'lsa, bu juda ham qulay bo'ladi. Demak, mana shuni ochib olamiz, o'zimizga yuklab 2 minut ichida va yana o'zimizga ruchka va qalam daftarlarimizni tayyor qilib olamiz. O'sha kerakli joylarni yozib olish uchun nima qiladi? Bizga muhim hisoblanadi. Demak, 2 minut ketdi. Tayyorgarlik ko'rib olamiz. Xo'p, jonli efirda ovozi bor. Faqat hozir biz 2 minut tayyorgarlik berganmiz hammaga. Hozir hamma boyagi kitobni UI Design Tips kitobini ko'chirib olyapti va ruchka daftar tayyorlayapti. Mana shu bilan shug'ullanyapti.
Hop, vaqt tugadi. Demak, boshlaymiz. Hamma tayyor bo'ladigan bo'lsa 5 yuboramiz. Chatga 5 yuboramiz. Hamma yuklab oldi. Kim yuklab olib, ruchka daftar tayyor holatda bo'lsa 5 yuboramiz. Zo'r, rahmat. Endi kitobni ochib olamiz. Demak, o'rganishni boshladik. Birinchi navbatda bu kitobdan oladigan foydalarimiz haqida men gapiraman. Keyin kitobni ichida keltirilgan qoidalarni o'rganib ketishga harakat qilamiz. Demak, ushbu kitob bizga user interface, ya'niki mobil telefon ilovalarini dizaynini qilishda deylik qonun qoidalarini o'rgatadi. Bundan tashqari ya'niki website dizaynlarini qonun qoidalarini o'rgatadi. Bundan tashqari o'sha planshetda qilinadigan dizaynlarda uchrashi mumkin bo'lgan qonun qoidalarni deylik o'z ichiga oladi. Demak, umumiy qilib aytadigan bo'lsa, user interface'da har qanday ko'rinishdagi dizaynlarini qonun qoidalari ko'pi keltirilgan. Endi hammasi deyolmaymiz. Ba'zi muhimlaridan nima topishimiz mumkin bo'ladi. Bu kitob juda ham nima desam ekan, mukammal kitob emas. Boshlang'ich o'quvchilar uchun muhim bo'lgan kitob. Bundan keyingi etapda murakkab kitoblar bor va ular deylik kuchli mutaxassislarga talab qilinadigan kitoblar hisoblanadi. Lekin bu kitobimiz esa boshlang'ich, ya'niki mana shu sohaga endi kirayotgan beginnerlar uchun hisoblanadi. Chunki bu yoqda beriladigan qonun qoidalar ham o'zi beginnerlarga moslangan eng boshlang'ich qonun qoidalar hisoblanadi. Eng biz nima deymiz, fundamental yoki essential deyiladi. Ana shunaqa qonun qoidalar bu yoqda keltirilgan. Xo'p, kitob muallifi haqida gap so'z ketyapti. Bu yoqda ya'niki Mikhail Melswick shunaqa bo'lsa kerak. Qisqasi mana shu inson kitobi, adashmasam bu kishi chexiyalik bilishimcha. Xo'pki, YouTube kanali ham bor. Bu kishini kuzatsangiz bo'ladi. Mana shu linkini olib turib YouTube'dan topsangiz bo'ladi. Mana shundoq qidirsangiz, o'zi sayti ham bor ekan. Mana YouTube'da ham xo'p, mana YouTube'da ham bor. Deylik yana boshqa darslarni ko'rsangiz bo'ladi mana mana shu yoqdan. Xo'p, yana sayti bor ekan bu yoqda. Mana saytidan ham kirib ko'rsangiz bo'ladi. Yana Medium'da xuddi shunaqa bloglar yozib turar ekan ingliz tilida dizaynga taalluqli bo'lgan. Kanalidan ham foydali darslarni, foydali mavzulardagi umuman dizaynga taalluqli bo'lgan mavzularda dars o'rgansangiz bo'ladi. Xo'p, ketdi boshlandi. Mana o'zi linkini ham berib qo'ygan ekan alohida bu yoqda. Demak, boshladik. Xo'p, birinchi tipi, ya'niki birinchi qoida e'tibor qilamiz. Deylik, carousels dots have no context to be the interesting for users deyapti. Xo'p, karusellarda shunchaki nuqta qo'yib qo'yish bu unga foydalanuvchilarga qanaqadir qiziqish uyg'otmaydi va foydalanuvchilarni keyingisini ko'rishga nima qilmaydi, jalb qilmaydi deyapti. Bu nima degani? Misol uchun ko'p ko'rganmiz veb-saytlarda karusel bo'ladi. Misol, men bitta karuselni ko'rsataman. Qaysi saytda bo'lishi mumkin? Kim aytadi? Qaysi saytda karusel bor? Kommentariyada izohda yozinglar. Ya'niki karusel degan slayderi bor. Tepasida nomda o'tib turadigan. Qaysi saytni bilasizlar? Qani, sizlardan so'rayman. Biladigan saytlaringizni ro'yxatini yozinglar. Ya'niki linkini yozsalaring, men kirib ko'rsataman. Xo'p, kimda esida bo'lsa, karuseli bor bo'lgan saytni bilsalaring yozinglar. Guliston davlat universiteti. Bu tepasida ma'lummi? Bu ancha xafa ekan. Mana shu Guliston davlat universitetiga qilib berish kerak ekan o'zi. Man o'zi Gulistonlikman, Sirdaryodan, Gulistondanman. O'zi mana shuni qilib berishimiz kerak ekan. Birinchi bo'lib shu Guliston davlat universitetiga o'zi dizayn qilish kerak ekan. Mana e'tibor qilyapmiz, karusel bor. Karuselda tagiga misol nuqtalar qo'yib qo'yadigan bo'lsak, yana mana bu saytni bilaman. Prezident sayti bor-ku mana. Hop. Prezident nuqta uzida adashmasam. Mana mana shu saytda ham karusel bor. Mana bu nuqtalarni nazarda tutyapti. Ya'niki agar nuqtali bo'ladigan bo'lsa, foydalanuvchini keyingi karuselga o'tishga uncha undamaydi va bu foydalanuvchi uchun qiziqarli emas, deyapti. Agar biz ikkinchi karuselda nima bo'lishini, ya'niki
Use the text tabs that clearly state what's on each carousel site. Yani ki keyingi slaytda nima borligini bu deylik alohida tab holatida yozuvli qilib turib beradigan bo'lsangiz, keyingisida nima haqida surat borligini nima qiladi? Qiziqib turib ko'radi degan ma'nodagi birinchi qoida ekan. Keyingi qoidaga o'tamiz. Xuddi shunaqa xato to'g'ri variant qilib ketilgan umumiy prinsipni tushundik va bu yoqda eng muhim narsa har bittasini tahlil qilib o'rganish muhim. E'tibor qilsak, kitob ham kichkina kitob emas, bu ham 81 sahifali kitob. Bunda ham ancha-muncha ko'p qoidalar keltirilgan. Xo'p, create account, avoid using the view actions like ok or next. Misol uchun qanaqadir bu anovi misol uchun ok yoki next degan qanaqadir mavhum deylik yozuvlar yozishdan ehtiyot bo'l, o'zingni ehtiyot qilgin. Bunaqangi uslubda bermagan deyapti. Misol ro'yxatdan qanaqadir account tuzish oynasi. O'sha paytda next degani ya'ni keyingi etap deganida, dali degan. Unaqa dalidan ko'ra qanaqadir o'zi nimaga keyingi knopkani bossa nima sodir bo'ladi? Shuni yozgan yaxshiroq demoqchi. Mana ikkinchisi your button needs to clearly state what's going to happen? Yani ki keyingi etapda nima sodir bo'ladi? Mana shu narsaga anglatuvchi narsani yozgin. Create account. Yani ki siz hozir mana shu tugmani bosish bilan yangi account tuzasiz deyapti. Mana shunaqa qilib turib aniq qilib berish kerak deb. Bu elementar qoidalar va juda foyda keltiradi. Agar mana shu qoidalarni hammasini o'rganib ketadigan bo'lsak. Xo'p. Endi sizlarga bitta savol. Xo'p, rahmat hammaga. Endi sizlarga bitta savol. Mana shu o'tish uslubim sizlarga ma'qulmi? Agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa 5 qo'yamiz. Agar uncha yoqmayotgan bo'lsa 3 qo'yamiz. Ya'ni ki kitobni tahlil qilish uslubi sizlarga ma'qulmi? Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa 5, kimga uncha ma'qul bo'lmayotgan bo'lsa 3 qo'yamiz. Aha. Rahmat. Yana fikrlar kimda bor? Bo'ladigan bo'lsa baho qo'yaveramiz. Xolisona baho qo'ysangiz bo'ladi. Endi men so'ramoqchiman. Zo'r, zo'r. Rahmat hammaga. Endi yana bitta, agar misol kimda deylik o'tish uslubim qanaqadir unchalik qiziqtirmayapti yoki zerikib qolayotgan bo'lsangiz, keyin mana shu 3 qo'ygan yoki 4 qo'yayotganlardan iltimos qilaman. Menga feedback beringlar. Qanaqa uslubda yaxshiroq, misol uchun qanaqa uslubda o'tishimni xohlardingiz, shu haqida alohida hashtag bilan, ya'niki qanaqadir insight yoki qanaqadir feedback deb turib hashtag yozib, hashtag bilan alohida nima qilinglar, menga bir feedback bersalaring, bu foydali bo'ladi. Xo'p, feedbacklaringizni kutaman. Bu yoqda mana ba'zi kishilar 3, 4 shunga o'xshash baholar qo'ydi. Mana shulardan alohida feedback kutaman. Bu menga foyda keltiradi. Rahmat. Ketdi, davom ettiramiz. Demak, keyingi tipsda avoid having action buttons look the same. Endi nima deyapti bu? Bir xil deylik prioritetda turgan buttonlarni tayyorlashda ehtiyot bo'ling deyapti. Action ya'niki harakat knopkalari e'tibor qilamiz. Ya'niki umuman call to actionga bir xil holatda beryapti. Ikkalasi ham nima qilyapti? Prioriteti, ya'niki muhimlilik darajasi bir xilda turibdi, chunki rangi bir xil, holati bir xil. Endi mana clear browsing history, ya'niki qanaqadir internetda boyagi anu qilamiz, har xil sahifalarga kiramiz, boshqa qilamiz. O'sha payt nima qiladi? Browser o'ziga saqlab oladi. Ko'p anuni nima deydi? Boyagi saytlarga, qaysi saytlarga murojaat qilganimizni saqlab olamiz. Endi mana shu vaqtda nima deydi? Agar siz historyni o'chirmoqchi bo'lsangiz, sizdan so'raydi. Haqiqatan ham siz mana bu kirgan saytlaringizdir, hammasini o'chirib tashlamoqchimisiz deydi. Ok bo'ladigan bo'lsa nima? Aha, hammasini o'chiraman. Cancel bo'ladigan bo'lsa, yo'q, o'chirmayman degan narsa. Endi bu aytayaptiki, mana shu oynani bunaqa uslubda bermaslik kerak, ya'niki knopkalarni bunaqa uslubda bermaslik kerak. Ha, qanaqa berish kerak desa, bu yoqda nima oynasi bu desa, bu alohida ogohlantirish oynasi. Haqiqatan ham siz mana shu deylik, mana shu narsalarni o'chirib yubormoqchimisiz deyapti. Aha, o'chirmoqchiman desa, demak, u nima o'chirish bu negativ narsa, ya'niki negativ narsani albatta nima qilish kerak? Qizilda berish afzal. Va mana shu clear history, ya'niki o'chirib tashlash, bu anuda nima desam ekan, ogohlantiruvchi tugma bo'lganligi uchun va jiddiy tugma bo'lganligi uchun alohida qizilda beryapti. Chunki negativda qizilda ko'ramiz, positive bo'ladigan bo'lsa qanaqadir publish degan tugma, misol uchun chop etish yoki sahifaga chiqarish yoki bo'lsin qanaqadir sotib olish tugmasi bo'lsa u yashilda qilinadi. Qanaqadir o'chirib tashlash, tozalash yoki umuman chiqib ketish degan tugmalar ko'pincha qizilda ishlatiladi. Nima sababdan desa, negative
action sodir bo'lyapti. Harakat shu sababdan mana bunaqa usulda qizildi va muhimlilik darajasini pasaytirgan holatda cancelni nimada ochiq holatda berish kerak deb. Mana clearly show which action is a primary and which is secondary. Ya'ni ki mana bu birinchi darajali va ikkinchi darajali demoqchi. Primary degani birinchi darajali degani. Ya'ni ki muhimlilik darajasi birda. Har doim deyapti knopkalarni birinchi va ikkinchi darajali qilib turib, muhimlilik darajasiga qarab turib ajratish kerak deydi. Mana men sizlarga hozir shuni primerini ko'rsatib beraman. Misol uchun, deylik, booking.com sayti bor edi. Yana Trip Advisor degan sayt bor. Trip Advisor. Primary button va secondary button nima ekanligini bitta ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Primary button, hozir mana mana shu yoqda Proverite tseni degan knopka bu primary button. İki mana Prosmotrite degan knopka ham primary buttonda turibdi. Endi secondary button qaysi desa, mana Podpisatsiya degan knopka secondary button, ya'ni ki ikkinchi darajali knopka. Xuddi shunaqa. Nimaga desa, buni muhimlilik darajasi past. Mana bu Proverite tseni degan knopka bu endi muhimlilik prioriteti birinchi darajada. Nima uchun desa, buni bosish kerak. Foydalanayotgan odamga diqqati tortilish kerak, mana shunga qarash kerak. Ya'ni ki bemalol hozir qayerga borayotganingizni qidirib turib, siz nima qanaqadir boyagi mehmonxona yoki qanaqadir o'sha turar joy uchun kvartira nima topishingiz mumkin. Booking.com orqali. Avia bileti, ya'ni ki avia biletlar qidirish mumkin yoki moshna car rentals degani, ya'ni ki moshnani arendaga olish mumkin. Mana shunaqa narsalar bor. Ya'ni ki mana shu vaqtda eng muhim bo'lgan knopka bu Proverite tseni degan knopka hisoblanadi. Xuddi shunaqa nima primary button. Endi bu oynada primary button nima? Mana mana shu Trip Advisor saytida primary button nima ekanligini mana mundoq ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Primary button qaysi? Mana shu yerda. Sizlarning fikrlaymanga muhim kommentariyada javoblarni kutaman. Ketdi. Trip Advisor saytida primary button qaysi? Mana alohida mundoq qilib olib qo'yaman. Ko'rinishi uchun men bu yoqda kommentariyalarni ham ko'rib turmoqchiman. Aha. Like, sign in, hop, qora bilan yozilgan. Mana men bu yoqda ham bor ekan, see the list. Aha, mana see the winners. Hop. Topator. Qora bilan yozilgan hamma knopkalar bu primary button. Hattoki men bu alert degan knopka ham button ko'ryapsizlar, lekin bu nima secondary button, ikkinchi darajali knopka. Birinchi darajali bu sign in va yoki mana join us yoki pastda mana read the guide, mana shu knopka see the list. Mana shu knopkalar hammasi birinchi darajali knopkalar. Mana misol uchun mana bu knopkalar deylik ikkinchi darajali yoki uchinchi darajali desak ham bo'ladi. Nega desa prioritet jihatidan pastda turibdi va alohida nima bunga ham diqqatni olish uchun deylik qanaqadir darajaga ko'tarmagan. Misol uchun button misol types of button deb turib alohida yozamiz. Mana misol uchun button deylik nima deymiz? Styles. Button styles deb turib qidiramiz mana. Rasmlardan ko'ramiz. Qanaqa tiplari bor buttonlarda? Xo'p, bu yerda alohida berilgani bormi? Keyin yaxshi qilib berilgani bo'lsa, men ko'rsataman. Aha. Hozir. Bu yerda har xili bordi. To'g'ri, noto'g'ri narsalar internetda to'lib yotibdi. Filtrlab buni to'g'risini topish uchun sal diqqat bilan qarab chiqish kerak. Mana mana bu yerda. Xo'p, e'tibor qilamiz mana primary button normal holatda. Alohida ochiladi mana shu yerda surat qilib. E'tibor qilamiz mana primary button. Endi har xil ranglilari bor. E'tibor qilamiz mana primary button. Nima uchun bu secondary? Ya'niki diqqat tortishi mana rangli bo'lmaganligi uchun birozgina nima unchalik e'tiborni tortmaydi. Destructive, destructive bo'yicha negative dedik-ku, shunaqangi buttonlar. Ya'niki qanaqadir boyagi negativ holatda qo'llaniladigan buttonlar. Endi secondary, keyin tertiary buttonlar bor, 3-chi darajali. Hozir men o'shani berilganini qidiryapman. Agar chiqsa, hozir sizlarga 3-chi darajali buttonlarni ko'rsatib beraman. Xo'p. Bu yerda ham secondary button. Mana types of buttons deylik, yaxshiroq chiqaradi. Types of buttons. Aha. Ketdi. Xo'p, types of buttons desam bu ani tugmalar chiqarib tashladi. Mabodo shunaqa qilib qidirmanglar.
types of UI buttons dedik. Şimdi doğru çıkarsa ki bana o. Benimki şimdi doğru çıktı. Hop, mamında en barakem, mamında en barakem. Bana şunu da zor belirleyen ekem. Bana types of buttons. Zor. Sal açılı olsun da bana. Mana mən birinci dərəcəli mən bu knopka. Ki mənə təqdə ikinci dərəcəli, mənə üçüncü dərəcəli knopkalarım var. Hazır biraz sekin yükləniyəpti. Oho. Hop. Mən şunu bir daha açıp görəmiz. Hop. Maşunga diqqat qaratadigan bo'lsak, xo'sh. Shundan zoom qilib oling. E'tibor qilamiz. Mana mana bu knopka birinchi darajali, primary button, mana bu secondary. Bu endi uje nima bo'lyapti? Tertiary, ya'niki 3-chi darajali knopka. Nega desa, buni nimaga desa, e'tibor qilamiz, atrofiga alohida nima qilmagan, background qo'llanmagan, fon qo'llanmagan. Mən bu yam ikinci dərəcəli batdım, bu yam ikinci dərəcəli, bu yam ikinci dərəcəli. Mən bu üçüncü dərəcəli, çünki diqqət tortuş ehtimalı kəm və izləb topsa bolədi, ləkin diqqəti tortmaydı. Mən bu primary batdım isə daim diqqət kəmail xalətdə, aktiv xalətdə qorunadı. Secondary batdım isə biraz diqqətdən qalədi, ləkin asan qorunadı, yəni asan topsa bolədi. Mən şun bələn farqlanadı. Azı mən bu surətdəyəm, üçün açılmadı. Qısqasını etkəndim, da qıdırsələyin qob mənim. Mən bir adayım primary, secondary ki mənim bu linklər üçüncü dərəcəli buttonlar bu qədər. Qob, bu nəqə buttonlarda tipini əgər qorub, orqəm çıxamız desək. Xod, şu nəqə bir adayım nəmə qələyəbdi, button tipi qarabdır, doğru əcrətçiniz kereyə deyəbdi. İndi information, xob, bir adayım nəmə deyəbdi? Avoid using the thin and light fonts in your projects. Mənə yazıq ki, Allah-ıqda typographic nəmə qayda kildirəyəbdi, etibar qılamız. Siz dizaynınızda deyəbdi, cüdəyəm ingiçkə, thin digəni, ota ingiçkə digəni, light digəni, ingiçkə digəni, yəni ki, regular, adətdən qoru ingiçkə digəni. Mən şunaqa siriflər işlətişdən, yəni ki, yazıqlarda şunaqa ingiçkə qılıb işlətişdən ehtiyat boləyin deyəbdi. Misal, mən bu xata, nəmə boyan, irarxiyə bilən yox, qılıngən, naturi irarxiyə qollangən. Xob. Təqədəki xalətdə isə yaxşı işləngən, misal üçün important information bu title, yəni ki, mavzunun namı. İndi təqədəki isə description, usə nəmə deyimiz, qana qədər təsniflovçı matın. Yaxşı işləngən, təqədəki regular tepəsdəki, yox ki, təqədəki semi-boltda işlətiləngən, yox ki, regular qolləngən, tepəsdəki isə bolt xalətdə işlətiləngən mənə. Regular, semi-bolt and bolt are better for readability and accessibility. Readability deyən, oxş üçün qüley və adamlarda qözü gən, naqüleylik tuğdurmayın. Accessibility biləmiz, nəməyikən, accessibility, yəni ki, boyagi imkanətləri çəkiləngən insanlar üçün həm qüleyliyini nəzər tutuyab. Don't mix the fillet icon with outlined icon. Məmləqə, qopinçə biləsələrəm, yaş təcrübəsi dizaynerlər nəmək qoyadı. Bazı cəyədə məmləqə, deyilə, fillet qilətdə, bazı cəyədə outlined işlət varədi. Outlined digənə, çizikliyi digənə, yəni ki, çiziklərdən ibarət. Border də, yəni ki, fəqat çizikdən, counterdən ibarət. Fillet digənə, içi boyalgən digənə. Misal üçün, dizaynda bir xil stildə qiləş gərək. Misal üçün, mənə. Sələ, mənə misal deyilik, hazı qorəmiz. Mənə deyilik, misal üçün etibar qiləmiz. Nəmə bar, mənə qəb peymini ilə ovası bar. Təqədə ikonkələr turubdur, etibar qiləmiz. Bu, bittə stil də ketkən. Stili qanaqı, həməsi outlined xalətdə ikonkələr. Məşu xalətdə, deyilik, belgiləngəni rəngi özgərgən. Mənə mən bittə rəngi özgərib turubdur, mən alaqda kamerəyə qorşusdəmə. Mən bularını isə rəngi aç xalətdə turubdur, yəni ki, aç külürəng xalətdə turubdur. İndi, əgər biz məşu belgiləngəni xaləsi, mən bir ağda qonqıraqda qolda turgən ikonkəni qollasəyib olədi. Qanaqı, fillet xalətdəyəm qollasəyib olədi, mən mücahidə. Nəmə üçündüsü, belgilənginliyini bildirib, uşa bolümdə turgənliyini bildirişimiz üçün fillet xalətdə qollasib olədi. Misal üçün, ikonkalarda, umməm, ikonkalarda özünü qayaqdan aləmən deyilsə, mən alaqda link verəmə. Remix icon bu, aksariyyat dizaynerlər, mən şu UX, UI dizaynerlər işlətədiyən ikonkalar, mən şu Remix saytıdan alınədi. Mən alaqda mənə siləgə linkini təşəb qoyamə, kim ikonka, yaxşı ikonkalar, bepul ikonkalar qıdır etkən bəlsə, ən zorları mən şu Remix-də cələşkən. Xob,
Mana shunaqa. Ya'niki bir xil tipdagi ikonkalardan foydalanish kerakligi haqida aytilyapti. Keyingisida endi hop avoid button with a too little white space for labels. Ya'niki buttonni deylik e'tibor qilamiz, nima deyapti? With too little white space degani, ya'niki bo'sh hudud, atrofiga berilayotgan bo'sh hududni juda ham kam berishdan ehtiyot bo'ling deyapti. Ya'niki e'tibor qilamiz, mana save changes deyapti-da. İki yoniga berilgan masofaga e'tibor qilsak, bu nima qilgan? Juda ham tor bergan. Tepa va pastiga yaxshi bergan. Knopkada odatda nima qilish kerak? Ichidagi yozuvdan ko'ra atrofiga berilayotgan masofalar biroz kengroq ishlatilishi kerak. Mana e'tibor qilamiz. X degani mana bu misol qanaqadir tepa va pastiga 10 10 10dan bergan bo'lsa, ikki yoniga 20 20 dan bergan. 2x degani ya'niki 2 karra degani. Tushuntira oldimmi? Ya'niki hamma tushundi mana. Save option is to have at least x space for the age side 2x is better deyapti. Ya'ni ikki yoniga 2x berganimiz yaxshi. Tepa va pastiga deylik berganimizda miqdoridan 2 barobar ko'proq. Xo'p, ketdi. Keyingi qoida. E'tibor qilamiz. Bu yerda avoid red asterisks and setting most filled as not required. Misol bu yerda nima deyapti? Qanaqadir ko'pincha mana requiredga nima qanaqadir yulduzcha qo'yib qo'yiladi. Mana shu asterisk deyiladi. Shunaqa yulduzcha qo'yib qo'yishdan ehtiyot bo'ling deyapti. Fields are required, ya'niki muhim bo'lgan qismlarga mana shunaqa yulduzcha qo'yib qo'yishdan ehtiyot bo'ling demoqchi. Undan ko'ra deyapti. Undan ko'ra misol uchun mana set the optionals optional forms instead of remove them if you can. Agar iloji bo'lsa, deylik optional deb bergani bu o'zingizni tanlovingiz. Xohlasangiz kiriting, cityni xohlamasangiz shart emas, muhim emas bu. Lekin email bilan password ikkinchisi muhim. Alohida bunga yulduzcha qo'yib muhimligini bildirishga ehtiyoj yo'q demoqchi, lekin ba'zi o'rinda mana shu kerak bo'ladi. Xo'p, ketdi. Keyingisi e'tibor qilamiz. Xo'p, avoid multi-column form whenever you can. İloji bo'lsa nima multi column degani, ya'niki column degani bilamiz ustunlik, ya'niki bunda yonma-yon qilib turib ishlatishdan ehtiyot bo'ling deyapti. Bir nechtasini yonma-yon qilib joylashtirishdan va deylik juda ham tor holatda joylashtirilgan o'zi bu noqulay holatda. Buni qilmang deb turib o'zim aytib yozib qo'yibdi. Endi keep your forms one column, mana multi column degani ya'niki yonma-yon bir nechta ustunga joylashtirilgan, mana birinchi ustun email va first name birinchi ustunda, password last name ikkinchi ustunda. Mana shunaqa ustunlik ustunlik qilib joylashtirishdan ehtiyot bo'ling. Eng yaxshisi o'sha bitta ustunda joylashtirganingiz yaxshiroq deyapti. Keep your form one column for easier scanning and readability. Ya'niki easier scanning degan oson nima qiladi? Aniq oson ko'rib, oson ilg'ab olishga va tushunarli bo'ladi deyapti. Mana bu qanaqadir chalg'ituvchi demoqchi. Mana shu narsa uchun yordam beradi deyapti. Endi labels should have the same distance to the previous field. Nima deyapti? Labels degani mana bu e'tibor qilamiz. Alohida nima text field deyiladi. Mana bu joy text field. Yozuv kiritiladigan joy. Mana shu yozuv kiritiladigan joy tepasida turgan email degan yozuv bu label deyiladi. Label o'zi nima desa, label degani bu tasniflovchi, ya'niki kalit so'z. Ключевое слово desak bo'ladi. Ya'niki bu nima qiladi? Bizga mana shu text fieldga nima yozaman? Pochtami, ismi yozaman, boshqami, o'shani menga label ko'rsatib turadi. Label mana shu narsa, mana email, first name, last name bu label hisoblanadi. Endi bu yoqda aytayapti. Labels should have the same distance to the previous field. Shouldn't deyapti. Ya'niki labellarning masofasi, ya'niki labelni mana label bilan berilayotgan masofa tepasidan ham pastidan ham bir xil bo'lmasligi kerak deb. Albatta, chunki unda kasha bo'lib ketib qoladi. E'tibor qilamiz. Mana bu your form bu alohida nima formani boshlab berayotgan blok nomi. Your form deyapti va blok nomidan keyin alohida katta hudud tashlangan, keyin label yozilyapti va labelga nima yaqin holatda nima tagidan alohida nima berilyapti? Bu text field berilyapti, email. Keyin e'tibor qilamiz 2 yoki 3x deyapti kattalikda, ya'niki mana shu x ni 2 barobar yoki 3 barobardan kattaroq masofa bilan deyapti masofa tashlab, keyin first name degan label qo'yiladi, undan keyin 1x bilan 1x bilan x masofa. Deylik x masofa bo'lishi mumkin 5 piksel. Misol uchun 5 piksel bilan nima qilinadi? Boyagi tagidagi text field qo'yiladi. Mana shu qoidaga amal qiling demoqchi. Increase the distance so it's clear which field is the label for. Ya'niki qaysi label qaysi text fieldga tegishli ekan. Mana
field deyapti mana which field degani bu yoqda text fieldni nazarda tutyapti. Xo'p, ketdi. Endi bu yoqda underline fields take longer to be understand as a form. Ya'ni ki bu yoqda nima deyapti? Underline degani boyagi tag chizig'i. Ya'ni ki tag chiziqli text fieldlar, ya'ni ki text fieldni mana bunaqa ko'rinishini nazarda tutyapti. Longer to be understood. Ya'ni ki bu qanaqadir tushunarsizroq bo'lib qoladi deyapti. Mana bu formada keyin nima qilyapti? Bu xuddiki mana bu text kiritadigan joyiga labelni ham joylashtirib qo'yadi. O'shaning uchun bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bunaqa uslubdan ishlatgandan ko'ra rectangles which visible borders are instantly understood. Ya'ni ki instantly understood, ya'ni ki tezda va tushunarli va sodda mana shu narsa deyapti. Tagidagi variantini qo'llaganingiz yaxshi demoqchi. Xo'p, shu qismgacha tushuntirganlarim sizlarga tushunarli bo'layaptimi? Agar tushunarli bo'layotgan bo'lsa, 5 qo'yamiz, tushunmayotgan bo'lsangiz 3 qo'yamiz. Ketdi. Mana mana bu yerda bitta fikr yozilgan ekan. Agar fikr bo'lsa, ora-orada yozinglar. Zo'r gap yo'q. Hammaga rahmat. Xo'p, agar sizlarda fikr bo'lsa, mana shuni yozinglar. Mana Ahmadjon Qudratov yozgan ekan, underline formada design chiroyli ko'rinadi deyapti. Endi mana shu yoqda bitta muhim narsani tushuntirib ketay. Asosiysi dizaynda bu chiroy emas. Chiroy birinchi darajada emas. Men birinchi darsimizda, birinchi live darsimizda tushuntirib bergandim. Dizaynda eng muhim narsa bu birinchisi biznes maqsadlarini amalga oshira olish. Misol uchun biz dizayn qildik, u qanchalik biznesdagi muammoni hal qilib beradi. Bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda foydalanuvchi uchun qulaylik. Agar u noqulay bo'ladigan bo'lsa, chiroyli bo'lishi u kerak emasdi. Tushuntira oldimmi? Birinchi darajada bu qulaylik va foydalanuvchiga nima? Maqsadiga olib borib qo'yish kerak. Foydalanuvchining maqsadi nima? Mana shu yerdan ro'yxatdan o'tib olishmi? Akkaunt tuzib olishmi? Demak, o'shani osonlik bilan amalga oshirishga yordam berish kerak. Keyin 3-chi darajada endi biz chiroyda o'ylasak bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Ana shuning uchun bu yoqda tavsiya berilyaptiki, sodda va tushunarli bo'lish uchun mana bunaqa uslubdan foydalaning. Bu degani bu 100% xato degani ham emas. Bu yoqda tavsiya va optimalroq yechim berilyapti. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Yaxshi, mana shunaqa kimda fikr bo'lsa, kommentariya bo'ladigan bo'lsa yozinglar. Men harakat qilaman o'shanga to'xtalib o'tishga. Xo'p. Amaliy ish qilib tushuntiring, qilib turing, gapirib turing, iltimos. Keyin biz ham qulaylik amaliy dizaynni hashtagmi nima? Hashtag nima deganmi? Life hack demoqchi bo'lganmisiz? Nimadir demoqchi bo'lgansiz, uchun tushunmadim. Ha, tushunarli gap yo'q. Xo'p. Umuman life hack gap yo'q. Aha, endi hozir amaliyotlarimiz bor. Biz 3-chi darsda turibmiz, chunki hozir birdaniga amaliyot qilib ketib qolmaymiz. Mana men sizlarga qaytadan o'sha alohida o'zi men rejani qo'yib qo'yganman. Mana 2-chi dars, mana 3-chi darsda ham qonun qoidalarini o'rganamiz. Uju 4-chi darsda mana o'zi realni dizayn qilishni boshlaymiz. Xudo xolisa harakat qilaman. Agar ertaga vaqtim bo'lsa, alohida kanalda e'lon qilaman. Ertaga o'tadi deb, agar mabodo ertaga bo'lmasa, indin kuniga ya'niki amaliyotlar qilamiz. Mana 4-chi, 5-chi darslarimizda amaliyotlar ketyapti, e'tibor qilamiz. Xo'p, endi hozir bitta narsani to'g'ri tushunish kerak edi. Qonun qoidasini bilmasdan, yo'l yo'rog'ini tushunmasdan turib biz yo'q joydan amaliyot qilib ketavermaymiz. Osmondan tushib qolganga o'xshab qolamiz agar hozir amaliyot qilsak. Nega desa, hali hech narsani bilmaymiz, tasavvur qilaylik. Deylik, siz birinchi navbatda mana yo'l qoidalarini, mana deylik oddiy mashina haydash uchun yo'l qoidalarini bilmaysiz. Deylik qanaqadir deylik konkret bir mashinada boyagi rulni vazifasi nima, qanaqadir misol skors nima ekanligini, shunga o'xshagan narsalarda har bitta pedallar nima vazifani bajarishini bilmasangiz, tezlikni qanaqa qilib turib boshqarish kerakligini birinchi o'rganib olmasangiz, birdaniga katta yo'lga chiqib turib, birdaniga boyagi trassaga chiqib turib biz haydab keta olmaymiz. Tushuntira oldim deb o'ylayman. O'shaning uchun nima qilish kerak? Etap-etap. Hamma narsa nima tartib bo'yicha ketadi. Javob bera oldim deb o'ylayman. Xo'p. Bu kimning savoli edi? Ahmadova Nigora ekan. Xo'p, ketdi.
Xo'p, amaliyot uchun bitta narsa, qaranglar. Amaliyot uchun bo'ladi alohida, xudo xohlasa mana keyingi darslardan boshlanyapti. Endi birdaniga amaliyot qilib bo'lmaydi. Siz misol uchun mana sizlar uchun kimdir uchun amaliyot kerakdir, chunki kimdir bular haqida qanaqadir qonun qoidalar bilan tanish kishilar bo'lishi mumkin, lekin men o'tayotgan uslub hozir hammani hisobga olamiz, chunki bu yoqda noldan boshlayotganlar bor. Egoist bo'lmaymiz. Hammani o'ylashimiz kerak, chunki man bu narsani bilaman, menga qiziqmas desa, u odam faqat o'zini o'ylaydigan odam bo'ladi. Unaqa qilmaslik kerak. Hamma, misol, bu yoqda auditoriyada deylik, umuman bilmaydigan insonlar bor ichimizda. Ularga nima? Poyetapni har bitta mavzuni tushuntirib, boshidan o'rgatib, keyin amaliyotga o'tgan to'g'ri. Agar ularga birdaniga amaliyot qiladigan bo'lsak, ular hech narsani tushunmaydi, shunchaki. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Xo'p, ustoz, keyin dasturlash kursi haqida ma'lumot bersangiz, oylik to'lov haqida. Nodirbek, xo'p, bizda hech qanaqa veb dasturlash kursi yo'q. Biz dasturlashga umuman aloqamiz yo'q. Biz faqat dizayn, ya'ni ki web dizayn, UX UI dizayn, o'sha bir narsa o'zi web dizayn, UX UI dizayn, mashum bilan shug'ullanamiz. Qanaqadir boyagi dasturlashga aloqador ish qilmaymiz. Xo'p. Ketdi, o'rganishda davom ettiraveramiz. Your account. Xo'p, e'tibor qilamiz mana. Endi bunisida nima deyapti? Avoid unclear messaging with nima? Devicing delivery methods deyapti. Xo'p, bu nima demoqchi? Account creation failed. Unknown error. Ana xatolikka hech qachon yashil ishlatilmasligini bu yoqda ko'rsatyapti. E'tibor qilamiz. Qanaqadir tushunarsiz nima qilmayapti, ma'lumotni yetkazmang deyapti, shunaqa uslubni qo'llamaydi. Man misol yashil bilan beryapti, ikki manbetda ok beryapti, xuddiki bu hozir muvaffaqiyatli o'tdi degan holatni ko'rsatyapti. Aslida ichida yozgan gapiga e'tibor qilamiz. Mana account creation failed deyapti, ya'niki account tuzib bo'lmadi, ya'niki muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Xatolik mana bu deb turib, xatolik kodini beryapti. Buni unaqa holatda bermaslik kerak deyapti. Buni be clear about the happened and what can be done next. Ya'niki bu qanaqa xatolik ekanligini, to'g'ri, ya'niki xato bo'lganligini ko'rsatish uchun qizil fonda alohida X qilib, keyin ichida boyagi xatolik nimada ekanligini yozgin deyapti. Va uning uchun nima yechim uchun alohida knopka ham qo'ygani yaxshi tagiga deyapti. Ya'niki shunaqa qonun qoidalarni berib boryapti. Xo'p, avoid slightly different roundless values close to each other. Hop. Yani ki bir anda ne demekçi? Slightly different round, roundness diye yani ki judayam nima bir-biriga yaqin bo'lgan yoki bir-biriga biroz o'xshash bo'lgan deylik darajadagi boyagi radiusni nazarda tutyapti. Mana roundness degani o'zi aylanma shaklda miqdorini nazarda tutyapti. Mana bu narsani. Endi bu radius deyiladi o'zi. Mana shunaqa radiusni deylik bir-biriga yaqin bo'lishidan ehtiyot bo'lgan yoki qanaqadir bir-biridan farq qiladigan bo'lsa ham bu xunuk ko'rsatadi dizaynni deyapti. Mana bu holatda biroz xunuk ko'rsatyapti. Kingisida chiroyliroq ko'rsa, bu endi UI ga tegishli bo'lgan narsa. Mana shu narsa. Endi tepasida mana e'tibor qilamiz, juda ham radiusini ko'p berib yuborgan ekan. Mana bu knopkada kingisida biroz nima kamroq bergan, xuddiki mana bu atrofiga bergan borderga yaqinroq holatda, ya'ni borderga mos tushadigan holatda ishlangan. Shu narsa aytilyapti. Xo'p, endi sizlarda qanaqa fikrlar? Xo'p. Ha, xato ketibdi dizayn. Xo'p, zo'r, bitta zo'r narsani sizlarga mana xabarini berib qo'yay alohida. Xo'p, bizda Web Design Foundation kursimizga qabul, xudo xohlasa, ertadan qabul boshlanadi. 31 yul ekan, 31 yul 1 avgust shu bilan qabul ketadi. 5 avgustgacha hozir rejalashtirganmiz. İnşallah. Lekin sizlarga alohida men chegirma bermoqchiman. 3 avgustgacha amal qiladi bu. Agar yozilmoqchi bo'lsalaring, Web Design Foundation kursiga, men alohida mana bu yoqqa hashtagini qo'yib qo'yaman. Xo'p. Hashtag mana mana shu yerdan shundoq qilamiz. Hashtag marafon. Xo'p, marafon bu alohida kalit so'z bo'ladi chegirma uchun. Men 40% chegirma mana. Alohida yozib qo'yaman, marafon 40% chegirma. Xo'p, Web Design Foundation kursiga bo'ladi. Men uni yana batafsil ham chiqarib qo'yaman. Xo'p, endi bu 3 avgustgacha amal qiladi. Agar sizlar kursga yozilishi ertadan boshlasalar ham bo'ladi. Bugun adminga yozib qo'ysalaring ham bo'ladi, lekin ertadan boshlab sizlarga javob beriladi admin tomonidan. Xo'p, Web Design
Foundation. Hop. Endi 1-avgust kecha deb qo'yaman, 3-avgust kecha deb turib yozib qo'yaman. Hop. Bo'ldi, mana yozib qo'ydim. Agar mana shu kalit bilan kim murojaat qiladigan bo'lsa, alohida kalit so'z marafon hisoblanadi. Marafon bilan kim kelgan bo'lsa 40% chegirma beriladi. Hop, bu 3-avgustgacha amal qiladi. Rahmat. Ketdi. Endi batafsil kim tanishmoqchi bo'lsa, men hozir linkini biriktirib qo'yib, bir to'la agar mabodo kimdir batafsil ma'lumot so'rayotgan bo'lsa, mana ma'lumotni kiritib qo'yaman. Ketdi. Xo'p, davom ettiramiz. Endi keyingi qoidaga o'tamiz. Keyingi qoida even on desktop avoid super small click areas. Ya'niki, mo'ljalga olish hududini kichkina bo'lishidan ehtiyot bo'ling, deyapti. E'tibor qilamiz. Mana shu juda ham muhim qoida. Aksariyat boy dasturchilar ham, dizaynerlar ham ko'p xato qiladigan narsa. Bu nima? Boyagi mo'ljalga olish hududini kichkina qilib olishi. E'tibor qilamiz. Mana mana bu holatda deylik, mana shu radio buttonni belgilash uchun nima qiladi? Mana buni ustiga olib borish kerak. Bu nima noqulay. Mishkan shunga to'g'rilab olib boribdi, tushni mo'jalga urish qiyin. Ko'pchilik, ya'ni yosh katta odam bo'lsa yoki yoshroq, yosh bola bo'lsa qiynaladi bunaqa narsalarga. O'shaning uchun nima qilish kerak? Bu mo'jalga olish hududini kattalashtirish kerak. Mana large controls are much easier to use on desktop. Ya'niki katta ekranda, ya'niki kompyuterda, umuman telefonda ham xuddi shunaqa juda ham kichkina knopka qo'ymaslik kerak, katta-katta knopka bo'lishi kerak. Misol uchun mana qaranglar, mo'jalga olish hududi nima ekanligini tushuntirib beraman. Mana mo'jalga olish hududi. Misol uchun mana deylik, men bu post ichiga kirmoqchiman, yozuvini ustiga bosishim shart emasdi. Mana shu hududiga kirishim bilan e'tibor qilyapsizlar, atrofim doim yonyapti. Buning sababi mo'jalga olish hududi mana shuni hammasi hisoblanadi. Yana boshqa saytlarni test qilib ko'ramiz. Misol uchun men gits.uz degan saytga kirdim, mana shunda xato berilgan ekan mo'jalga olish hududi. Mana nimasida desa, ya gita ekan bu. Gits. Gitsmidi, nima uz gitsmidi, nima edi? Voy, ismidan chiqdi. Gitsmidi, git qanaqa yoziladi? Salada shepam, mana mana shumidi. Ha, bo'ldi, mana to'g'ri yozdim, gits. Hop, mana shu saytda xato ishlangan ekan. Mana misol uchun mana blok qismida e'tibor qilamiz. Mo'jalga olish hududi mana shu emasdi. Ko'ryapsizlarmi, bosilmayapti. Mana kompleks Hazrati Imam degan tugma ham bosilmayapti. Ko'ryapsizlarmi? Bu nima? Vobshe noqulaylik hisoblanadi. Kimga? Foydalanuvchiga. Chitat dal seni ustiga olib borsa faqat bo'lar ekan, qarang. Bu xato ishlangan-da mana shu dizayner yoki dasturchi mana shu narsalarda xato ishlagan. Menimcha boshidan dizayner o'zi xato qilgan. Kim mana shu narsani tushuntirib bermagan dasturchiga. Ko'ryapsizlarmi? Bitta mana shu ko'pchilik kiromasdan o'tib ketadi. Kim mundoq qaraydi, bosa olmaydi. Kim bitta mana shu chetat darsini ustiga olib borsagina bosilishini keyin tushunadi. Tushunyapsizlarmi nima deyotganimni? Xuddi mana misol uchun boshqa booking.com saytiga kirdik. Mana misol uchun bosh sahifasiga o'tamiz. Mana bosh sahifasiga qaytaman. Mana men misol uchun mana Istanbulni ustiga olib borishim shart emas. Mana shu surat ustida ham nima qilib bosilib ketaveradi. Mana bitta bosdim, shu mana ketdi, Istanbulni ichiga kirib ketadi. Ko'ryapsizlarmi? Yoki mana Trip Advisorni ichida ko'ramiz, mana yozuvini ustiga olib borsam mana bosilyapti. Buni surat ustiga olib borsam ham bosiladi. Qaranglar, mana bosdim, kirib ketyapti ichiga. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa ishlayapti. Demak, bu yoqda ham xuddi shunaqa aytyapti. Mo'jalga olish hududini juda ham kichkina qilib qo'ymagin. Agar uni juda ham kichkina qilib qo'yadigan bo'lsang, foydalanuvchiga noqulaylik tug'diradi, deyapti. Katta hudud, ya'niki to'liq mana shu research degan hududni to'liq qilib beryapti. Mana shunda qulay bo'ladi demoqchi. Endi rounded form fields mana have the left edged problem, deyapti. Left edged degani, ya'niki burchak qismida muammo tug'iladi, deyapti. Nimaga desa, mana bu email,
pasport xunuk ko'rinadi demoqchi bularga nisbatan va bundan tashqari bu yoqda tekst yoziladigan qismda nima deylik rounded qilib beradigan bo'lsa bu ham xunukroq ko'rinadi. Ko'rinish jihatdan birinchidan, ikkinchidan yana ichiga yoziladigan yozuv ham qanaqadir text fieldni tabiiy holatda ko'rsatmaydi. Misol uchun biz internetda doim o'rganib qolganmiz text field mana bunaqa holatda e'tibor qilinglar. Chetida round ya'niki roundness yoki bo'lsa radiusi miqdori juda ham kam. Mana oddiy kompyuterimdagi mana shu PDF ochayotgan dasturni holati. Yoki mana bitta text field ochdim mana yana e'tibor qilamiz search imkoniyati bu Mac kompyuterlarda shunaqa search bor. E'tibor qilamiz burchagiga bergan radiusi kam, bunaqa ko'p berilmagan. Ana maksimal darajada qayirib qo'yilmagan, xuddi doirasimon qilib. Tushuntiraldim. Mana shu narsa haqida aytilyapti bu yoqda. I mana Kingsda some roundness is a good mana birozgina miqdorda as long as it doesn't interfere with the age online ya'niki bu yoqda muammo nimada bo'lmaydi boyaga email bilan xuddiki bir tekstlikda turganligini ko'rsatadi demoqchi mana holatiga bitta diqqat qaratamiz xuddi shunaqa ko'rinyapti ya'niki email password bitta bir chiziqda yotganligini ko'rsatishga ham yordam beradi demoqchi. Hop, endi mana bu bilan qaytib olamiz shekilli. Hop, ketdi. Davom etamiz. Hop, keyingisi email password. Yana xuddi shunaqa, faqat boshqacharoq qoida. Hop, the more font size, the longer it takes to process the form. Ya'niki bu yoqda nima deyilyapti? Juda ham ko'p o'lchamlar ishlatiladigan bo'lsa, hamma narsaga har xil o'lcham ishlatiladigan bo'lsa nima bo'ladi deyapti? Design cache bo'ladi. Men sizlarga bitta chotki bitta hozir yaqinda qilgan bitta dizaynimiz, ya'niki bugun topshirib, bugun sodda qilib aytganda doliyasini olib kelgan bitta dizaynimizni ko'rsatmoqchiman. Xo'p, hozir 1 minut. Aha, qaysini ichiga solgandik? Mana bu yoqda bo'lsa kerak. Mana shunda ham xuddi shu deylik mana shu aynan mana shu yerda gapirilayotgan bitta qoida haqida gap ketyapti. E'tibor qilamiz. Mana bugun topshirdik mana shu dizaynni, hozir ko'rasizlar. Endi bu yoqda e'tibor qilamiz mana type scale, ya'niki yozuv o'lchamlari 16, 20, 26, 32, 48, 76. Nechta ekan sanaymiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. 6 xil mana shu yerda yozuv o'lchamidan foydalanilgan. Bo'ldi. Boshqacha 7-chi xil, 8-chi xil turlari yo'q. Tushuntiraldimmi? Bu yoqda ham xuddi shunaqa aytibdi. Kasha qilib tashlamagin deyapti. Hamma yoqda mana men misol uchun 16 bergan, 12 bergan, 32 bergan. Mana shunaqa qilib turib kasha qilmagin deyapti. Ya'niki aniq deylik boyiga type scale degan narsa bor. Endi buni biz 7 kun davomida o'rganib ulgurmaymiz. Juda katta mavzu. Yozuvlar bilan ishlash. Alohida biz kitob yozib qo'yganmiz yozuvlar bilan ishlash bo'yicha. U kitobda alohida mana shu type scale ya'niki yozuv tizimini tuzish ya'niki type system deyiladi mana shu tizimni qanaqa turib tuzish o'rgatilgan va uni video darsda ham o'rgatib o'sha kitobni dars qilib ham o'tganmiz o'zbek tilida hop ya'niki kitob ham o'zbek tilida o'rganasizlar deylik xudo xolasa video darslar ham to'liq o'zbek tilida o'sha kitobni sizlarga tahlil qilib tushuntirib ketilgan hop e'tibor qilamiz mana bu yoqda try to nima differentiate the font only between the sections and actions. Endi bu yoqda nima deyapti? Sectionlarda va actionlarda ishlatayotgan ya'niki yozuvlaringizda deylik tipini oldindan aniq qilib tuzib olish kerak. Va nima qilish kerak? O'shanga har xil qilib turib aralash qilib kasha ishlatmaslik kerak. Ya'niki noaniq shrift o'lchamlarini tuzmang va oldindan hamma narsani oldindan e'lon qilish kerak nima degani. Men sizlarga sodda qilib tushuntirib beraman. Oldindan har bitta narsaga cheklov qo'yish kerak. Misol uchun deylik, mana sizlar bilan dars o'tishi boshladim, men dars o'tishi boshlaganimdan keyin nima qildim? Boyaga oldindan men cheklovlarni e'lon qildim. Qanaqa cheklov? 7 kun bo'lishini aniq qildim, ko'rdilaring. Keyin nechta dars, dars mavzulari nima ekanligini cheklovini tuzib berdim, ramka tuzib beribman. Ya'niki maqsad nima? Oldindan nima ish qilinadi? Qayoqqa qarab ketyapman? Ya'niki oldimda yo'l tuman bo'lib tursa, odam qayoqqa qarab ketayotganini bilmaydi. Sekin borib turib bir narsaga qoqilib urilib, deylik uzoqqa bormasligi mumkin. O'shaning uchun oldindan hamma narsani aniq tuzib olish kerak. Misol mana bitta veb-sayt tuzilyaptimi, e'tibor qilamiz. Spacing tuziladi. Spacing degani masofalar. Misol uchun qanaqa padding deyiladi yoki dasturchilar tilida. Mana shu masofalar qanaqa beriladi?
Bunun kaydası ne mi? Maşu kaydası düzülü yaptı. Type scale, yani ki yazı bilen işleş kaydası ve yazı türleri, tipleri ve kayağıda kanaka halette işletilen. Bunu indi sizler yaxşı designer bulsalarım, ben şunun farkıya borasılam. Ya ozuyam yazı koyuluyam. Yani button text, 16 regular halette, mount extended de işletilen de yaptı. Rangları, dizaynda işletilen etki rangları, button tipleri. Kanaka tipte ikonkalar işletilgan ve ben bu hover holati yani üstüge sponchani olib borgan payti yonadi mana shunaqa sariq bo'ladi. Shunchaki oddiy holatda esa oq holatda turadi. Mana shu narsa ko'rsatilyapti. Men sizlarga bitta dizaynni ko'rsataymi? Mana shuni bitta preview qilib, kak veb-saytga o'xshab ochib ko'rsataymi? Agar ko'rsatishimni qiziqsalaring, unda alohida kommentariyada ikkita plus qoldiramiz. Buncha qiziq bo'lmasa, ikkita minus qoldiramiz. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ikkita plus qo'yamiz. Men tayyorlagan veb-saytimizni prezentatsiyasini sizlarga ko'rsataman. Ya'ni tayyor holatini, dizaynini. Xo'p, birinchi dizaynimni ko'rsata olaman. Birinchi dizaynim qayerda saqlanib turganini bilmayman, lekin Facebookga qo'yganman. Agar topolsam, hozir ko'rsataman. Qanday Facebookga kirib ko'ray. Agar topolsam ko'rsam, zo'r, ko'rsataman endi. Gap yo'q. Hammaga qiziq ekan, ko'rsataman. Bu men art direktorlik qilganman, tayyorlagan dizayner Timur Hasanov tayyorlagan shogirdimiz, bizda jamoa a'zosi. Xo'p, bu Umidjon Ortiqov SMM kreatif diye alohida kurslari bor. Shu kursga tayyorlangan dizayn. Xo'p, men o'zimni burchakdan o'chirib turaman. Xo'p, endi e'tibor qilamiz. Bu landing page, ya'ni ki mana shu kurs sotuv sahifasi tayyorlangan. Xo'p, pastiga tushamiz. Kurs kimlar uchun? Kurs so'ngida nimalarga ega bo'lasiz? Endi bu yoqda men bu kurs kimlar uchun mos keladi degan qismi boshqacharoq holatda tayyorlangan. E'tibor qilamiz. Mana men bu yoqda buni boshqa variantlari bor. 2, 3, 4, 5. Bu nima degani? Alohida bu bor scrolling bo'ladigan slider. Mana shu joyga kelganda veb-sayt to'xtaydi-da boshqa narsa ko'rinadi. Bunga o'xshagan narsa. Misol uchun Born Fight ga o'xshagan narsa bo'ladi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Buni endi dasturchilar qilib beradi. Biz uni dizaynini yasab berdik. Mana misol mana tasavvur qilinglar, o'sha joyga kelgan paytda mana bu yoqda yozuvlar, bu tarafida surat. Bunda o'taveradi, ko'ryapsizlarmi? Pastga tushmayapti, lekin mana bu yerda yozuv o'zgaryapti, surat o'zgaryapti. Mana yozuv o'zgaryapti, surat o'zgaryapti. Bu tugagandan keyin uju pastga tushib ketadi. Xuddi shunaqa qismi mana bu qismi hisoblanadi. Mana shu joyga kelganda xuddi shunaqa 5 ta narsamda o'tadi, keyin pastga tushadi. Keyin pastga tushgandan keyin kurs dasturlari bilan tanish. Bu e'tibor qilamiz. Bu noodatiy sayt, yana bitta muhim narsa, noodatiy sayt. Xuddi ko'zlaringa anu boshqacharoq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, chunki bruntalizm degan alohida stil bor. Bruntalizm degan stili bor. Misol uchun mana sizlarga internetda ko'rsataman. Dizayn stillari juda ham ko'p. Misol sizlarga mana oddiy Web Design Foundation uchun qilingan saytni ko'rsataman. Umuman u odatda sizlar ko'zlaring o'rganib odatlanib qolgan saytga o'xshab qilingan. Mana Web Design Foundation. Bu endi bruntalizm stilida bo'lganligi uchun boshqacharoq knopkalar katta-katta noodatiy uslubda tayyorlangan. Alohida nima desam ekan, klientni xohishiga, istagiga e'tibor qilib turib tayyorlangan holat. Bizning mana case'lar bu yoqda speakerlari, kursda kim qatnashadi, kimlar qatnashadi, o'shalar berilgan. Ana undan keyin case'lar berilyapti, ya'ni bular qanaqa natijalar qilgan, shu haqida alohida ketyapti. Keyin nega bizni tanlashadi? Alohida o'tsiflar ketadi. O'tsiflardan ko'p beriladigan savollar, ma'lum lentamda o'ynab turadi, o'tib turadi. Xo'p, hozirroq kursimizga yozilgan call to action berilyapti, kurs tariflari uje ketyapti. Mana bu bruntalizm stilida ketgan, ishlangan veb-sayt. Xo'p, endi kurs qanday olib boriladi? Ya'niki birinchi etapda darslar, vazifalar, tekshiruv, aloqa, ekspertlar va imtihon. Endi bu yoqda mana batafsilroq yozilgan mana bu qismlarda yozuvlar. Ikki tagi qismi, footer qismi bilan shu bilan tugaydi. Endi mana misol uchun sizlarga sizlar normal holatda ko'rib o'rgangan dizayn. Bu endi minimalist uslubda tayyorlangan. Masalan, bizda Web Design Foundation degan kursimiz uchun tayyorlangan sahifa. Mana shuni ko'ramiz. Mana bu tepa qismi, header qismi, ikkin pastiga kelganda alohida video qo'yilgan Web Design Foundation kursi haqida batafsil
video ki kurs kimler uchun, kursda mana qanday muammolarga yechim bo'ladi. Bu bruntalizm stili emas. Bu odatiy sizlar deylik o'rgangan uslubdagi minimalist uslubdagi dizayn. Darslar qanday tartibda o'tiladi? Birinchisi maxsus Telegram guruhlarida qo'shilasiz, ya'ni ki maxsus guruhlarga qo'shamiz. Bittasi vazifalar guruhi, bu yerda yozilgan. Ikkinchisi bu alohida chat guruhi. Vazifalar guruhida vazifalar beriladi, chat guruhida alohida nima ketadi? Chat, ustoz bilan muloqot, boyagi ustoz vazifalarni tekshirib beradigan qismi. Keyin platforma orqali, maxsus platformamiz orqali darslarni ko'rish uchun do'stib ruxsat beriladi. Video darslar o'zingizga qulay vaqtda o'rganasiz. Keyin kurs yakunida Ismoil Safarov bilan live chatlarga qatnashasiz. Ya'ni ki live darslar bo'ladi kursning oxirida. Mana shu bir oylik kursda. Endi kurs content haqida bu yoqda ketyapti mana. Kurs o'quv dasturi nimalardan iborat, shu narsa o'quvchilarning natijalari qo'yilgan. Keyin bu yoqda kurs tomonidan mana kursni tamomlagan o'quvchilarning fikrlari, rosa ko'p fikri bor, yana ham hali hammasi qo'shilmagan, ba'zilarini harakat qilyamiz. Keyin ustoz haqida va kurs tariflari. Shunga o'xshagan mana misol bitta veb-sayt ko'rdilaring. Bu endi o'zimiz uchun tayyorlangan va buni e'tibor qilamiz. Alohida mana tablet holati e'tibor qilamiz. Keyin bu yoqda mobilga moslangan hamma skrinlari, mana shuna bitta landing page bo'ladigan bo'lsa, bitta landing page dan hamma qismi mana shuna tayyorlanadi. Xo'p, endi xuddi shunaqa mana misol deylik SMM Creative saytini klientga tayyorlab berganimizdek, xuddi shunaqa tabletga moslangan mana tablet varianti. Orqani qoraroq qilib yaxshiroq ko'rinadi mana. Tablet varianti mana misol bu mobil variant. Mana mana bu yoqda chizilyapti. Hozir birozdan keyin tugaydi bu ham. Kamginagina ish qolgandi. Mobil mana mana shu yoqda birozgina ishi bor. Qisqasini aytganda mana shunaqa etaplar bilan tayyorlanadi veb-saytlar. Xo'p. Endi bu bitta landing page. Endi sayt murakkab sayt bo'ladigan bo'lsa, mana sizlarga sal murakkabroq zakazlarimizni ko'rsatdim. Murakkablik darajasi endi sekin undan ham yuqoriroq murakkabliklari bor. Misol hozirgi ko'rsatgan saytlarimni sizlar innamasdan bemalol boyagi foundation kursini bir oyda tugatib turib, bir oydan keyin bemalol mana shunaqa saytlarni dizaynini bemalol chizasizlar. Xo'p, endi deylik biroz bundan ko'ra murakkabroq men ish ko'rsataman sizlarga. Hozir bu yoqda qayoqqa solganmiz? Agency'ni ichida bo'lsa kerak. Xo'p, mana shu yerga media hozir topa olmadim. Media Tech, mana shu mikan? Xo'p, xo'p, xo'p. Social Design Agency mana bunda. Xo'p, mana mana bu yerga Media Tech uzakan bunisi emas, mana bo'lsa. Xo'p, e'tibor qilamiz. Bu endi biroz murakkabroq, chunki sahifalari ko'proq va deylik moslashuvchan, ya'ni responsive qismlari ham ko'proq. Misol uchun bu o'quv markaz sayti, previewda ham bitta ko'rsataman sizlarga. Xo'p. Bu ham alohida o'quv markazining brendingi, o'quv markazining rangi, ularni stiliga qarab turib moslab tayyorlangan, e'tibor qilamiz. Mana bu knopkani sichqonchani olib borgan vaqtda mundoq to'ladi rangi. Mana shunaqa. Hozir bular ham dasturiy jihatdan ishlab chiqishyapti. Mana hozir bitta ko'ramiz. Media mana MediaTek School edi. Hali tayyor bo'lmagandi. Biroz chala, ancha-muncha chala joylari bor, hali bitgan yo'q. Mana videolari ham xato yuklanyapti. Hali dasturchilar qilinishi kerak. Mana mana bunaqa to'ladi. Lekin yozuvlarning qalinligi, ya'ni ko'p joylarda dasturchilari hali to'liq tugatishmagan. Tajribasi kamroq bolalar qilishyapti menimcha. Lekin xudo xolasa bu ham bitib qolsa kerak. Xo'p, mana misol uchun bu proyektda e'tibor qilamiz, rangi, stillari endi narigi proyektlardan umuman farq qiladi. Bunda ham uslub va bunda ham alohida yondashuv bor. Bu endi murakkablik jihatidan boyagi ikkita ko'rsatgan saytimdan ko'ra murakkabroq. Endi bundan ham murakkab saytlar bor. Unaqa murakkab saytlarni endi mana shu MediaTek darajasidagi saytlarni ham bemalol Web Design Foundation kursini tugatib, inshaalloh o'rgansangiz bo'ladi. Ya'niki yasasangiz, tayyorlasangiz bo'ladi bemalol. Lekin bundan ham ko'ra murakkabroq saytlarni, misol uchun qanaqadir onlayn magazin yoki bo'lishi mumkin qanaqadir onlayn o'qitadigan platformalarni ishlab chiqmoqchi yoki dashbordlar bilan alohida kompaniya tizimlarini ishlab chiqmoqchi bo'lsalaringiz, unda endi katta full stack kursimizda o'qishingiz kerak bo'ladi. U 3 oy davom etadi. Demak, umumiy hisobda 4 oyda mana shu sohada professional mutaxassis bo'lasizlar. Xo'p, ketdi, davom ettiramiz, kitob ko'raveramiz. Men sizlarga ba'zi qiziq narsalarni ko'rsatib berdim. Xo'p,
Demek ki yazıvda tiplerini doğru tuzu alış, yani ki type scale'da tuzu alış, kançalı muhimliliğini kurduk. Ben sizlere manşette alakalı bir manba bilen buluşmak için. Ben type scale tuzuş için alakalı typescale.com saytı var. Bana ben bu çizik. Yani ki type çizikçe scale.com. Bana şu sayt bilen benim alal yazıv ölçemlerimi tuzu asıl bölgede. Bana bir dakika linkini taşıp koyamam. Bemalol saytga kirib foydalansangiz bo'ladi. Endi agar yozuvlar bilan ishlashga bog'liq bo'lgan, men avval o'tgan darsim bor. Avval ancha avval o'tgan, bu hozirgi kurslarimizning kontentiga kirmaydi. Alohida men uni bir vaqtlar ba'zi o'quvchilarimga tushuntirib bergan kontentim bor. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa va 10 baho qo'yamiz, agar qo'yadigan bo'lsangiz, men shuni sizlarga hadya qilmoqchiman hozir. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa 10 baho qo'yamiz, men hadya qilaman. Aha, zo'r. Demak, men hozir uni topishga harakat qilaman. Xo'p, menimcha live chatdan keyin xudo xolisi yuboraman, chunki hozir qidirsak vaqtimiz ko'p ketib qoladi. Xudo xolisi type scale bo'yicha adashmasam yo 2ta yoki 3ta dars bor. Yo 2ta yoki 3ta darsni inshaalloh sizlar uchun alohida maxsus yuboraman. Xo'p, ketdi, davom ettiramiz. Endi biz sizlar bilan keyingi qoidalarni o'rganishni davom ettiramiz. Keyingi qoidamiz nima ekan? Mana smaller levels fonts with zoom you can screen on mobile. Qisqasini aytganda, bu yoqda nima deyilyapti? E'tibor qilamiz. Mana smaller levels. Smaller levels degani kichkina o'lchamlar. Mana men misol tagida mana kichkina o'lcham berilyapti. Levels fonts will zoom your screen on mobile. Ya'ni ki qanaqadir yaqinlashtirishga majbur qiladi demoqchimi, nimadir deyapti. Xo'p. Nima demoqchi bu? Smaller levels fonts will zoom your screen mobile on. Aha. Nima demoqchi? Chunki tushunmadim mana shu joyiga to'g'risi. Qanaqadir gapi sodda yozilgan, lekin qanaqadir ma'nosini nima demoqchiligini tushunmadim. Xo'sh, kinchi, but if it's above Xo'p, ha, tushundim. Endi bu yoqda nima deyilyapti ekan? Agar misol uchun 16 pikseldan kichkina bo'ladigan bo'lsa, o'lcham deylik, mobilda u nima ko'rinadi deyapti? Kichikroq ko'rinishi mumkin. Keyin uni nima yaqinlashtirib qanaqadir yozish kerak demoqchiman. Qisqasini aytganda, bu yoqda ham yozuv o'lchamiga tegishli bo'lgan qoida tushuntirilyapti. Xo'p, agar u 16 piksel atrofida bo'ladigan bo'lsa, stay the same without nima distorting the view. Ha, bo'ldi, yaqinlashtirib ko'rish ekan bu. Agar 16 pikseldan kichikroq bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir yaqinlashtirib ko'rishga majbur bo'ladi demoqchi, adashmasam. Agar 16 piksel atrofida bo'ladigan bo'lsa, unda muammosiz, o'lcham kichkina emas, normal holatda demoqchi. Bilmadim, sal shunaqaroq yozish uchun bossa yaqinlashtirib ketadi demoqchi. Bilmadim. Ha, shunaqa bo'lsa kerak balkim. To'g'ri. Bu yoqda mana small levels fonts will zoom your screen on mobile. Yozish uchun degan gap yo'q, lekin bilmadim. View deyapti bu yoqda ham, qanaqadir yaqinlashtiradi deb, lekin yozish uchun degan gap yo'q. Endi sizni tushunganingiz bo'yicha men. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz. Keyingisida even the most common icons can still be misunderstood. Ya'ni ki baribir tez-tez uchrab turadigan ikonkalar ham ba'zi holatlarda ham tushunarsiz bo'laveradi ba'zida deyapti. Ya'ni ki mana bu yerda qanaqadir favorite, ya'ni ki yaxshi ko'rgan deylik mahsulotlarni ichiga qo'shib qo'yish degan tugma bor, bilasizlarmi? Misol uchun bu OLX'da bor. Yana qanaqadir onlayn magazinlarga kirsangiz, bunda o'zingiz yoqtirgan narsani bunda like'ini bosib turib o'zingizga dabavit qilib qo'ysangiz bo'ladi. Misol Instagram'da ham bor shunaqa narsa. Save qiladigan tugmachasi bor, faqat yurakcha emas. U nima? Mana bunaqangi yorliqchali bir belgi. Shunaqa belgini o'zini qo'yib qo'ysa ham qanaqadir ko'pchilik tushunmaydi demoqchi. Endi agar biz uni tagiga favorite deb turib yozib qo'yadigan bo'lsak, label bilan beradigan bo'lsak, deyapti, bu more understandable deyapti, ya'niki ancha ham tushunarli, hamma bundan nima qiladi, o'ziga xulosa chiqarib oson nima qiladi, mana shu tugmani bosadi deyam. Effekt kattaroq demoqchida, ya'niki. Xo'p, ketdi. Xo'p, in a left to right reading culture it takes to three step with the way. Endi bu yoqda chap va o'ng o'rinlari almashsa, ya'niki
o'qish qoidasiga, o'qish madaniyatiga teskari bo'lib qoladi, deyapti. Endi qaysi ma'noda? Chunki aksariyat holatda hamma narsa o'rganilgan chapdan o'nga va asosiy call to action bo'lgan, asosiy primary buttonlar odatda nimada turadi? O'ng tarafda turadi. Chap tarafda esa secondary buttonlar turadi. Mana shu narsani prioriteti buzilmasligi kerak va bu nima qiladi? Boyagi qanaqadir 3-chi anonga chalg'itishga olib keladi. Ya'ni etaplarni buzib yuboradi. Mana 1-chi etapda bunga keldi, ya'ni qanaqadir bunga keldi-da, keyin yana bunga qaytdi. O'shanaqangi holat, ya'ni bu frustration, ya'ni boyagi o'rganuvchi, foydalanuvchi uchun chalg'itish bo'lib qoladi. Mana shuning uchun hamma narsani, ya'ni o'zini o'rnida ishlatish kerak. Ya'ni madaniyatga aylangan, odamlar o'rtasida madaniyatga aylangan uslublardan voz kechmaslik kerak demoqchi. Misol uchun aytaman, madaniyatga aylangan uslub. Misol men Windows'da ishlatib yurardim. Oldim Windows'da ishlatardim. Kim Mac kompyuterlarga o'tganimdagi rosa qiynalganman. Nimada desa, X tugmasi e'tibor qilayotgan bo'lsalaring, nimada berilgan? Chap tarafda berilgan. Mana bu X chiqib ketish yoki pastga tushirib qo'yish, bunaqa qilib yoki qanaqadir katta qilish tugmalari e'tibor qilsang, nimada berilgan? Chap tarafda berilgan. Windows'da esa o'ng tarafda berilgan. Keyin yana shunga o'xshash ba'zi narsalarda nima qiynalganman. Bu nimani ko'rsatadi? Boyagi ommatan odamlar boyagi o'rgangan qoidalarni o'zgarishi bu nima qiladi? Qattiq ta'sir qiladi. Qiyinlashtiradi prosesni. O'shaning uchun bu yoqda aytilyaptiki, prosesni murakkablashtirmaslik kerak. Maksimal nima qilish kerak? Uni soddalashtirishga harakat qilish kerak. Xo'p, ikkinchi tipsga o'tamiz. Zerikib qolmayapsizlarmi? Agar zerikmayotgan bo'lsalaring, tezda 5 qo'yib yuboringlar. O'shanga qarab turib darsni olib boramiz inshaalloh. Agar zerikayotgan bo'lsalaring, mayli, yakunlaymiz. Aha, zo'r. Ketdi. Xo'p, endi buni tushundik, nima ekanligini. Endi bunda ham xuddi shunaqa. Aha, rahmat. Xo'p, endi bunda ham xuddi shunaqa holat ketyapti. E'tibor qilamiz, with the main CTA degani bu call to action degani, ya'niki harakatga chorlovchi knopka degani. Mana men bu retweet degan tugma bu call to action hisoblanadi. Ya'niki asosiy knopka bu harakatga chorlaydi. Foydalanuvchiga mana shu knopkani bosgin deganaqa undaydi demoqchi. Xo'p, mana shu knopka masalan with the main CTA higher week have to nima qilyapti? Back to it while scanning. Ya'niki bunda ham xuddi shunaqa. Odatda call to action pastki qismida bo'ladi. Endi shunaqangi qabul qilingan va ko'p aksariyat dasturlarda call to action pastida turadi. Secondary button esa tepasida turadi. Odatda mana bunday tagma-tag joylashsa, ustun bo'lib joylashsa mana shunaqa uslub qo'llaniladi. Agar yonma-yon ketsa, u o'ng tarafda joylashadi. Mana shu narsada ham xuddi shunaqangi frustration sodir bo'ladi. Ya'niki qanaqadir chalg'itish sodir bo'ladi foydalanuvchida. Demoqchi. So it's slightly better for the main action to be the at the bottom. Ya'niki pastda turgani afzalroq deyapti. Bunda ham xuddi shunaqa adashuv bo'ladi deyapti. Pastga qarab, pastni o'qib ko'radi, bitta analiz qiladi, keyin tepadagi knopka ekan deb, keyin tepadagini bosadi. Bunda analiz qilib o'tirmaydi, uje retweet degan knopka pastda turganligi uchun. Chunki aksariyat dasturlarda shunaqa. Endi bilmadim hozir qaysi birida sizlarga bunga misol keltirib berishim mumkin. Lekin xo'p buna holatni ba'zi-ba'zida dasturlarda uchratib qolasizlar o'zlaringiz. Endi kimdir mendan so'ragandi, birinchi dizaynis qanaqa bo'lgan deb. Men ko'rsatishga agar topa olsam ko'rsataman. Xo'p. Qayoqda bor edi? Shu. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Distudy uchun qilgandim. Men shu oldin bitta proyekt ochganman, Distudy degan. Agar men shuning ichida turgan bo'lsa ko'rsataman. Yoki mana oldin qilgan bitta darslarim bor ekan, Photoshop. Oho, bu ancha avvalgi, men 2018da mana bu narsalar yuklangan ekan. Xo'p. Qayoqda turgan ekan endi? Ha. Mana bu o'zimga bitta o'tib ko'raychi. Mana shu yerga. Xo'p. Juda pastada endi u. Bir oldin ulashgandim. Shuni ichida bormikan, agar chiqsa ko'rsataman. Xo'p. Aha. Manimcha bu yoqda chiqmadi. Ammo o'rtog'im yasagan bitta zo'r anvida apparat edi. Xo'p. Manimcha chiqmadi shekilli. Xo'p, bitta mana shu tegiga o'tsa bo'lami? Yo, bundan keyingisiga o'tib olmasak ekan. Xo'p.
Hop hop hop. Qisqasi mani profilimga o'tib, mana topdim bittasi bor ekan. Videoli qilganman. Ol, birinchi qilgan ishlarim mana shu. Bitta ko'rasizlarmi? Mana shunaqa saytni qilganman. Oldim birinchi anuni nima deydi? Adobe XD dasturini o'rganib, keyin mana shuni amaliyot qildim. Unda ham o'sha LinkedIn'da alohida platformasida anu kurs o'rganganman, maxsus litsenziyonli kurs o'rganib, o'shanda tayinlaganim shu ishni. Bosh sahifasi shunaqa, shunaqangi animatsionni qilib ishlaganman. Bu kak zadanya bo'lgan o'sha kursda, keyin o'sha payt tayinlaganman, 2018da ekan. O'sha payt. Xo'p, hozirgacha ham hisoblaydigan bo'lsak, mana necha yil bo'pti? 4 yil bo'pti. 2022 bilan 4 yil avvalgi qilgan ishim. Bundan oldin men grafik dizayn bilan shug'ullanganman. Ya'niki men web dizayndagi birinchi ishim mana shu. Bundan oldin grafik dizayn, ya'ni Photoshop, Illustratorda dizaynlar qilganman. Buni ba'zilarini YouTube'dan ham topsangiz bo'ladi, darslik qilib alohida qo'ygandim. Xo'p, ketdi, davom ettiramiz. Xo'p, ketdi. Endi create account. Xo'p, bu yerda ya'ni ki account tuzish. Mana shu yerda non rectangular shapes take longer to be the understood as a button. Ya'ni ki mana bu bor, qanaqadir knopka ekanligida odam shubhalanib qoladi. Keyin qanaqadir tushunarsiz narsani beradi demoqchi. Bu yerda tagidagi ism create buni ko'p ko'rdik bunaqa misolda, lekin bu yerda ham aytib ketyapti create account deb turib konkret knopka beradigan bo'lsa, bu tushunarli bo'ladi demoqchi. Tepada ham sal boshqacharoq misollarni ko'rdik shunaqa. Ingliz tilida qanaqadir o'qishimda qiyinchilik bo'lsa yoki qanaqadir xato o'qib qo'ysam uzr so'rayman. Oldingi darslarda ham aytdim, chunki ancha bo'lib ketdi ingliz tili bilan shug'ullanmayotganimga. O'shaning uchun sal tillarim kelishmay qolyapti. Xo'p, rectangular bo'ldi. Bu tushunarli bo'ldi. Ya'niki mana shunaqa regular holatda biz o'rgangan uslubimizda berishimiz kerak doim. I endi mana bitta zo'r qoida. Ba'zi dizaynerlar nima tajribasi kam bo'lganligi uchun knopka bilan deylik tekstda farqini bilib olish kerak. Knopka nima? Knopkaga o'xshash kerak o'zi. Bosiladigan narsa har doim nima aktiv ko'rinishi kerak. Aktiv deganda, ya'niki mana bu non aktiv ko'rinyapti-da, ya'niki qanaqadir o'chib qolgan. Aktiv holatda, mana bu aktiv holatda, ya'niki ustiga borib bosadigan narsa linkga o'xshab ko'rinyapti, ya'niki qanaqadir havolaga o'xshab ko'rinishi kerak edi. Mana underline makes them instantly recognizable blue color helps too deyapti. Ya'niki rangi ko'k bo'lgani ham bu nima? Uni deylik diqqatni e'tiborida boyaga oson tortadi va knopka ekanligini anglatadi demoqchi. Bunda esa uni aksi, bu knopkaga o'xshab ko'rinmaydi. Xuddiki qanaqadir tepada nimadir yozgan retweet degan mana bu odamni ismi deb o'ylaydi odam. Xuddi bir sitatani gapirib qo'ygan mana retweet degan odamni ismi degandek o'qib qo'yadi. Mundoq miyasiga shunaqa xayol keladi agar knopkaga o'xshatib dizayn qilmasa. Aha. Capitalized labels on the buttons take a little longer to read. Xo'p, ya'niki agar yozuvlar harflar katta-katta harflarda bo'ladigan bo'lsa, bu biroz vaqt oladi o'qishga deyapti. Ya'niki mana create account qiyin. Chunki odamlar aksariyati nima qilgan? Bu bosh harf katta, qolganlari kichkinada. Shunaqa yozuvni ko'pchilik o'qiydi. Kitobda ham xuddi shunaqa, boshqa yangiliklarda, informatsiyalarda ham xuddi shunaqa uslubda. Hamma harflar katta-katta holatda berilgan matnlarni biz juda ham kam o'qiymiz, kam uchratamiz. O'shaning uchun buni o'qish biroz vaqt oladi bizdan, qiynab qo'yadi demoqchi. Xo'p, ketdi. Keyingisi, uju 27-ta bet o'tib qo'yibmiz. Sekin-sekin ancha narsani o'rganib qo'ydik, xudo xolasa. Xo'p, endi feedback bu yoqda e'tibor qilamiz. Cancel request. Bu yoqda endi masofalar haqida gap ketyapti. When aligning buttons avoid to save area and overlap. Ya'niki save area degan narsa bor. Ya'niki bu nima demoqchi? Safe area degani, ya'niki knopkani atrofida saqlanadigan masofalar bordi. Mana shularda qanaqadir ustma-ust qo'yormagin, masofani juda ham taqavormagin bir-biriga deyapti. Safe area deb turib, mana buni aytayapti. Xavfsiz hudud deb turib, mana knopkani atrofidagi hudud. Nega shunaqa xavfsiz hudud deyiladi desa, bu focus area bordi. Focus ya'niki knopkani alohida target qiladigan, knopkani borib turib bosadigan hududi bor. O'sha hududdan bitta avval, sal avvalroq turadigan narsa safe area deyiladi. Mana shu yerda bitta qoida chiqarsak bo'ladi o'zimiz uchun. Buni endi batafsil alohida o'rganish kerak, lekin mana shu safe area deyiladi. Safe area'larni bir-biriga kigizib qo'ymagan, ustma-ust qilib qo'ymagan deyapti.
unaqa qiladigan bo'lsang deyapti. Bu nima qiladi? Boyagi noto'g'ri bosib yuborishiga sabab bo'ladi. Misol uchun requestni bosaman deb cancelni bosib yuborishi mumkin. Oqibatda nima bo'ladi? Xato actionni bosib yuboradi. O'ziga kerak emas narsani bosib yuborishi mumkin. O'shaning uchun juda ham yaqin qo'yib yubormagin. Safe area ustiga chiqib ketmasin degan ma'noda mana ikkinchi holatda yaxshi holatini bergan. Xo'p, endi sizlarga vazifa bo'ladi. Mana 24-inchi, mana 24da ham o'tamiz, keyin 25dan boshlab sizlarga alohida nima bo'ladi? Vazifa bo'ladi. 25-inchi tipsdan boshlab qolganini o'zlaring mustaqil o'rganasizlar. Xo'p, avoid drops if you only have 3-5 options available. Endi nima deyapti bu? Misol uchun drop down degani, ya'niki bu mana bunaqa pastga tushadigan, bunda bossa pastga mana 1 2 3 4 bo'lib turib, mana funksionallar tushadi. Ya'niki tanlov beradi. Mana shulardan nima ehtiyot bo'l. Agarki faqat sizda deyapti 3 yoki 5 ta nima 3 dan, ya'niki 3 ta, 4 ta, 5 tagacha misol uchun option, ya'niki faqat funksionallar bor bo'lsa yana deyapti. Buni drop down qilishdan ehtiyot bo'l deyapti. Nimaga desa, kam, miqdori kam demoqchi. 5 tagacha bu kam. 5 tadan ko'p bo'ladigan bo'lsa drop down qilsang bo'ladi demoqchi. Endi bu yoqda mana 3 ta funksiyali berilyapti. Uni yonma-yon qilib turib, alohida radio button qilib, tanlov qilib turib bersang bo'ladi deyapti. Uni deylik drop down qilishing shart emas deyapti. Drop down qiladigan bo'lsa yopilib yig'ilib turadi. Juda ko'p narsaga ishlatiladi bunda. Qanaqadir ko'p ro'yxat bo'lsa. Misol men ko'rsataman. Qayerda bor, shunaqa drop down. Mana mana bunda 3 ta nuqtalikda drop down bor ekan mana. Ko'rdilaring mana mana bunda ham drop down qilingan faqat boshqacharoq stilda qiling 3 ta nuqtadan bo'lsa ko'p funksionallar chiqyapti e'tibor qilyapsizlarmi mana mana shu narsa drop down endi shunaqa narsani agar 5 tadan ko'p funksiya bo'lsa ishlatganing to'g'ri deb emasam mana shunday tagmatag qilib turib alohida nima qilib radio button uslubida bersang bu to'g'riroq bo'ladi deyapti xo'p endi sizlarga vazifa xuddi shuna 25-inchi tipsdan boshlab to 81-inchi sahifagacha oxirigacha nima qilishlaringiz mustaqil o'rganib chiqasizlar. Mana shu sizlarga vazifa bo'ladi. Endi sizlar bilan savol-javob qismiga yetib keldik. Xo'p, endi kimda savol bo'ladigan bo'lsa, qo'llaringizni ko'tarsangiz, men savolingizga javob beraman. Xo'p, 30-35-inchi betlargacha o'taylik. O'tsak bo'ladi. Endi vaqtimiz cheklangan. Mani ham alohida qiladigan vazifalarim bor, to'g'ri tushunasizlar va sizlarni ham ko'p olib o'tira olmayman. Savol-javob qismiga o'tamiz. Qolgan qismi endi sizlarga vazifa bo'ladi. Men maksimal harakat qildim sizlarga eng muhim qismlarini ko'rsatib, tushuntirib berishga. Xo'p, kimda savol bo'ladigan bo'lsa, qo'limizni ko'taramiz. Men mikrofon ochaman. Xo'p, ketdi. Faqat savol bo'lsin, taklif yoki boshqa narsalar bo'lsa, alohida uni yozib yuborsangiz bo'ladi o'zimga. Xo'p, ketdi. Abduvali, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Aleyküm selam, Mehmet. Labbey. Not duvardan savun bir işte aldım. Bir de üç tane savun var. Brutalizm stili ne mi? Ben brutalizm stili mücazanı özüge kendi yani mücazarda çalıkmıştı çalıkmıştı yaşlı stil mi? Brutalizm stili mücazarda. Buldu buldu. Şimdi yaşlı stil mi? İçtim. Zor, zor. Xo'p, hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak savol. Demak, Abduvali, xo'p, mikrofonim o'chib qoldi, uzr. Abduvali aytayaptilarki, brutalizm deb nomlangan stil qanaqa stil o'zi va bu foydalanuvchilar uchun qulaymi, yaxshi stilmi o'zi? Nima maqsadda foydalanadi degan ma'nodagi savol. Demak, men buni biroz ko'rsatib tushuntirib beraman. Xo'p, brutalizm stili nima? Oz, mana aytdim-da, yopib olay. Sal boshqacharoq yoziladi. Bu o'qilishidan ko'ra brutal deb yoziladi. Mana brutalism. Mana shunaqa yoziladi. Ha, mana mana shunaqa brutalizm deb yoziladi. Xo'p, hozir. Uzr, buni yozilishi sal boshqacharoq. Brutalizm deb yoziladi. Xo'p, mana mana shu stilda qidirsangiz bo'ladi. Bu Behance'da ham bor. Mana Behance'da. Xo'p, Behance. Mana mana shu yerda brutalizm deb turib qidiradigan bo'lsangiz, juda ko'p ishlab, hattoki posterlarni, web dizaynlarni ham deyman, creative fieldda mana UX UI deb tanlaydigan bo'lsangiz, mana brutalizm stilida tayyorlangan ishlarni topasizlar.
Juda ko'p ishlar bor mana brutalizm stilida qilingan. Endi bu stil qanaqa stil o'zi? Mana e'tibor qilsak, alohida-alohida juda ko'p ishlar chiqyapti. Hammasi brutalizm stilida mana hozir sizlarga bitta ko'rsatdim, vizual jihatdan u qanaqa ko'rinadi, qanaqa tayyorlanadi. Mana e'tibor qilsak, brutalizmni o'ziga xosligi bor. Hozir men tushuntirib beraman. Web dizaynda, mobilda unaqa ko'p ishlatilmaydi. Asosan webda ishlatilinadi brutalizm stili. Kim poster dizaynlarda ham, yana boshqa deylik qanaqada illustratsiyalarda ham tayyorlanadi. Brutalizm qo'llaniladi. Mana mana bu ham brutalizm stilida tayyorlangan. E'tibor qilayotgan bo'lsangiz. Ko'p bunaqa saytlar mana. Boshqasiga o'tamiz. Mana mana bu ham brutalizm stilida tayyorlangan. E'tibor qilsak. Bunaqa saytlarda deylik oldin anu ham brutalizm deydi. Bilmadim hozir qanaqa edi. Bitta sayt bor edi-ku. Xo'sh, ismiga kelmadi mayli. Brutalizm stilida juda ham ko'p deylik dizaynlar qilingan. Behance'dan boshqa joydan topsalar bo'ladi. Endi brutalizm stilini o'zi nima? Nimaga ishlatilinadi desa, men shuni bu modern style o'zi birinchi navbatda, ya'ni ki zamonaviy stil. Bu qaysi auditoriyaga desa, bu yosh auditoriyaga, ya'ni ki yosh jihati misol uchun 14 bilan 25 oralig'idagi yosh avlodga, ya'ni ki yosh navqiron yoshlarga ishlatiladigan yani stil. Shu atrofdagi auditoriyani target qilaman desa, ya'ni ki shu atrofdagi auditoriya mani saytimga murojaat qiladi desa, ularga brutalizm stili mos tushadi. Agar misol uchun qaraydigan ki brutalizm stili bu ko'cha stili deb ham ataladi. Ya'ni ki sodda qilib aytadigan bo'lsa, ya'ni ki misol uchun deylik Instagram avlodi Facebook avlodidan farq qiladi. Misol uchun Facebook'ga kirib, Facebook'da aktiv bo'ladigan avlod ko'proq kitob o'qiydi, ya'ni ki, ko'proq maqola, ya'ni ki o'qishga qiziqadigan, yozuvlarda o'qishga qiziqadigan avlod. Instagram, TikTok avlodi, endi TikTok вообще детский avlod bo'lib qoldi. Ancha nima saviyasi pasayib ketgan. Qaysi ma'noda? Ular ko'proq video, qisqa va qiziqarli videolarni ko'rishga qiziqadigan va suratlar, misol uchun Instagramda taxminan 30% suratlar, taxminan bir 70-60% videolarni ko'rishga qiziqadigan auditoriya yig'ilgan. Ana shunaqa auditoriyaga murojaat qilmoqchi bo'linsa, shunaqa auditoriya bilan ishlanadigan bo'lsa va mavzu qanaqadir yoshlar bob mavzu bo'ladigan bo'lsa, brutalizm stili zo'r stil hisoblanadi. Qaysi ma'noda? Diqqatni, e'tiborni o'ziga jalb qiladi. Brutalizm stilini boshqa stillardan nima farqi bor desa, misol minimalist stilda qonun qoidalarga amal qilish qat'iy, amal qilmasdan iloji yo'q. Endi brutalizm stilida qonun qoidalardan tashqariga chiqish mumkin bo'ladi. Nimada desa, ranglarda, misol uchun umuman kompanovka qonun qoidalarini umuman buzib turib ishlatish mumkin. Unda qaysi ma'noda buzib deganda to'g'ri kelgan narsa emas, albatta nima auditoriyani o'ziga qanaqadir maqsadlariga olib boradigan holatda ishlatsa bo'ladi. Misol uchun boyagi qanaqadir veb sayt dizayn qilyapmiz, brutalizm stilida qilyapmiz, lekin o'sha veb saytimiz nima qilish kerak? O'zini vazifasini o'tab bera olish kerak. Shunaqa uslubdagi dizayn. Endi nima misol uchun anusi bor. Odatdagi deylik veb saytlardan farqi nimada desa, brutalizm dizayni deylik doimiy trendda turmaydi. U vaqtinchalik. Misol uchun qanchadir vaqt o'tgandan keyin, 1 yilmidi, 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin sekin eskiradi. Foydalanishdan qoladi. U vaqtinchalik qanaqadir veb saytlari uchun, qanaqadir deylik festivalni veb saytlari uchun, qanaqadir konkurs saytlari yoki qanaqadir musobaqalar uchun yoki qanaqadir deylik maxsus deylik tayyorlanayotgan deylik tanlov yoki qanaqadir mega treninglar, shunga o'xshagan uslublar, shunaqa deylik xizmatlar uchun veb saytlarda ishlatilinadi odatda. Ular qachondir misol uchun bo'ladi, qaysidir vaqtda yakunlanadi. Ki shu bilan veb saytdan foydalanish doimiy emas. Mana shu sababdan ularda ko'proq brutalizm uslubi qo'llaniladi. Ki agar auditoriyasi yosh auditoriya bo'lsagina brutalizm stilida qilgan yaxshi. Qaysi ma'noda? Auditoriyasiga yoqadi mana shu uslub va mana shu auditoriyaga yaxshi interaksiya qilishi uchun brutalizm tanlanadi. Mana shunaqa. Endi bu holatni klientni o'zi brutalizm stilida qilib berishda aytdi. Endi brutalizm deb turib aytmadi-ku. Ya'ni ki shunga o'xshash stildagi veb saytlarni ko'rsatdi. Shu uslubda bizga ham dizayn qilib beringlar degan ma'noda. Va keyin biz shu ko'rinishda tayyorladik. Manimcha yetarlicha javob bera oldim. Yana kimda qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, qo'limizni ko'taramiz. Men maksimal javob berishga harakat qilaman. Keyin savollardan keyin yakunlaymiz. Salomat bo'ling. Xo'p, keyingi savol bergan kishini ochdim. Hojiakbar. Xo'p, sizda adashmayotgan bo'lsam, hozir mana
Açtım nimagadir ochilmayapti. Hoji Akbar gapirsangiz bo'ladi, sizni ochib qo'ydim. Hoji Akbar, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Xo'p. Hoji Akbarda internet yaxshi emas shekilli. Ketdi. Keyingi kishi Ahmadjon, sizni ochdim. Eshitamiz. Aleyküm Esselam. Labbe işlemiz. Hop. Aha. Xo'p, endi g'oya bo'yicha alohida endi men bunaqa narsada siz so'rayotgan narsa kichkina narsa emasda, u katta narsani savol qilib berdingiz. Ya'ni bir butun siz bitta web dizayn qilishda bitta proses bordi. O'sha prosesda boshdan oxirgacha savol qilib beryapsiz. Menga shu proses qanaqa turib amalga oshiriladi, deyapsiz. Bu oson proses emas. Ya'ni sizga sodda qilib tushuntirib, bu qonun qoidalar etaplari bor. Misol uchun mana Abduvali xuddi shu kursimizda o'qigan, foundation kursimizda. Mana men master class uslubida hozir 1 minut. Master class uslubida bularga ko'rsatib berganman web dizayn qanaqa holatda qilinadi. Ya'niki boshidan bitta mana shu deylik Kozimxon To'rayev saytini qilib ko'rsatganman ularga. Boshidan ya'niki qanaqa turib g'oya to'planadi, g'oya qanaqa turib yig'iladi va u g'oyani qanaqa turib biz realizatsiya qilib, uni stilga aniq bitta qolipga solib, stilga solib dizayn qilamiz. Mana shuni etapini bu yoqda bilmadim, 3 soat yoki 4 soat siz ko'rib o'rganishingiz kerak bo'lgan darslik bordi. Ana shu darslikni bir 3-4 soat, ya'niki bir nechtadir video darsdi. O'sha narsalarni o'rganib chiqqaningizdan keyin siz g'oya bilan ishlashni o'rganasiz. Endi buni bilmadim, sizga hozir aytsam deylik behindstan qidiring, uni qidiring, bunaqa qiling deganim bilan siz uni tushunib ololmaysiz. Shunchaki qidirish bilan siz maqsadingizga yetib ololmaysiz. Tushuntira oldimmi? Buni o'rganish kerak. Alohida bunga vaqt sarflab o'rganiladigan narsa. Xo'p, yana kimda qanaqa savollar bor? G'oya bo'yichami? G'oya bo'yicha yo'q. Endi boyagi Refactoring UI kitobi bor. Uni tavsiya qila olaman. Unda g'oya bo'yicha aytilmagan, ya'niki dizayn stillari qanaqa, shuni o'rganishingiz mumkin. Keyin user interface'dagi asosiy qoidalar va undagi kamchiliklarni to'g'irlashga bog'liq tavsiyalar berilgan kitob, Refactoring UI. Yana kitob, misol uchun, boyagi UI Design Principles, o'shanda zo'r narsalar berilgan va g'oyaga ham bog'liq, menimcha, ba'zi narsalar berilgandi. Buni gapirib o'tdim men. O'sha ikkinchi darsimizni ko'rsangiz, alohida mundarijasini men tahlil qilib berdim. O'sha mundarijasini ichida o'zi qanaqa turib dizayn prosesini qilaman men. G'oyani qanaqa topadi, g'oyadan keyin dizaynga qanaqa kirishadi. Shu haqida kitobda yozilgan. O'sha kitobni sizlarga tashladim. Ko'chirib olib, o'sha kitobni o'rgansangiz bo'ladi. U kitob ichida bor. Adashmayotgan bo'lsam. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdi, keyingi kishiga o'tsak bo'ladi, shekilli. Hoji Akbar, ovozingiz eshitilayotgan bo'lsa, sizni eshitamiz. Menimcha bularda muammo bor, qanaqadir mikrofon bilan ketdik. Keyingi kishiga o'tib ketaveramiz. Boburbek. Boburbek, gapirsangiz bo'ladi. Sizni mikrofoningizni ochdik. Ha, boya ko'rsatdim-ku sizga, ko'rdingizmi? Yoshingiz nechida, Boburbek? 14. Ya, gap yo'q lekin. Siz Buxoro? Ye gap yo'q. Ko'chmini dakadim. Nima derdi? Gap yo'q. Xo'p, boya ko'rdingiz 2018-yilda qilgan dizaynimni ko'rsatdim. Ko'rdingizmi Facebook'da? Ha, o'sha 2018-yilda qilingan. Hozir mana 2022-yil. U gap u ko'p vaqt ketishida emas. Bitta narsani yaxshi tushuninglar. 2 oy, 3 oy bir kishiga yetadi. 5 oy misol, 5 oyda professional mana shu sohani kuchli mutaxassis bo'lib yetishiga 5 oy ham yetadi. To'g'risiga mana shu sohada ignasidan ipigacha bilib oladigan holatga yetish mumkin. 4 oy, 5 oy ichida. Buning uchun bu har bir kishini o'zidan talab qilinadi. To'g'ri joydan, to'g'ri darslik bilan va vaqtini bekorga havoga sovurib qanaqadir 2 soat dars qilib 4 soat kino ko'rib yuboradigan bo'lsa, unda hech qachon
2-3 yılda ham maqsadiga yetish qiyin. O'shaning uchun bu siz vaqtni nimaga sarf qilasiz? Qanaqa tur vaqtingizni o'tkazish, o'shanga bog'liq bu. Agar siz diqqatingizni jamlab, qattiq e'tibor bilan har kuni bir 6 soat, 7 soat mana shu bilan dars qilib, xuddi men bu universitetga tayyorlangandek dars qilib boradigan bo'lsangiz, aytayapman-ku. 4 oyda siz mana shu sohani professional mutaxassisi bo'lasiz. Juda ko'p shogirdlarimiz mana shunday holatda chiqqan shogirdlarimiz juda ham ko'p. Xo'p, savolingizga javob bera oldim deb o'ylayman. Salomat bo'ling. Xo'p, mikrofoningizni o'chirib qo'yasiz endi. Xo'p. Abdulvali nimadir demoqchisiz? Bering. Ahmadjon akaga agar lichkamga yozib qo'ysalar, master class o'tib beraman. Nima bo'yicha? Yordam. Zo'r. Keyin yana bitta o'zim shaxsiy savolim, mijoz. Aha. Dallol o'rtada, keyin dizayner. Xo'p. Dallol dizaynerga ish beradi. Qisqa qilib aytganda, misol uchun biron bir ish, dizayn ishi bo'lyapti. Dallol uni oldan, dallol keyin dizaynerga ish beradi. Dizayner o'rtada dallolga feedback berishga ikkilanadi. Aha. Bu ish to'g'rimi yoki noto'g'ri ish? Qanday bo'ladi? Dizayner bilan bu holatda qanday ish bo'ladi? Xo'p, tushundim. Xo'p, bitta narsani aytib qo'yay. Ahmadjon eshitgan bo'lsangiz, demak, Abdulvaliga murojaat qilasiz, sizni g'oya olishga yordam beradi. Boy dizaynga g'oya izlash va g'oya to'g'ri g'oya izlab foydalanishga chiroyli qilib, men yo'l yo'rig'ini ko'rsataman dedilar. Xo'p, Abdulvalni endi savoliga kelamiz. Demak, 3 ta odam bor, dizayner o'rtada, ya'niki kimdir boyagi dallollik qilyapti va mijoz bor. Endi mana shu holatda bitta narsani yaxshi tushunish kerak. Dallolni o'zi vazifasi nima? Boshidan kelish kerak, ya'niki siz kim? Bu yoqda nima vazifada turibsiz? Men xo'p, o'rtadagi vositachiman. Xo'p, vazifangiz nima? Vazifam mana shu klientdan sizga zakazni olaman va zakazni sizga tushuntirib beraman, qanaqadir talablarni qo'yib beraman. Kim? Demak, proyekt menejermisiz yoki qanaqadir analitikmisiz deydigan bo'lsa, ha desa, demak, unda analitik qiladigan ishi, proyekt menejer qiladigan ishi texnik topshirig'ini tuzib berish. Texnik topshirig'i tuzib berilgandan keyin o'sha texnik topshiriqqa asoslanib dizayner nima qilish kerak? Boyagi veb-sayt dizayni bo'ladimi yo boshqa mobil ilovami nima bo'lsa, o'shani dizayniga kirishadi keyin. Agar yo'q, u ish narsani tushunmaydigan bo'lsa, unda siz o'rtada nega turibsiz degan savol qo'yiladi. Yo'q, men pul ishlab olmoqchiman desa, unda deylik, mendan foydalanma qilasizki, boshqa dizaynerga boring deyiladi. Nima sababdan desa, chunki u shunchalik ortiqcha odam bo'lib qoladi. Ishni murakkablashtiryapti, xolos. Chunki siz to'g'ridan-to'g'ri agar u ish narsani tushunmasa, IT sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lmasa, qanaqadir deylik, analitika, tahlil va strukturaviy ishlash haqida bilimga ega bo'lmaydigan odam bo'lsa, unda u o'rtada turishidan foyda yo'qdi. U shunchaki o'rtada pul ishlab olaman deydigan bo'lsa, u faqat zarar keltiryapti. Ikkita tarafga, mijozga ham xarajat, dizaynerga ham murakkablikni tug'dirib beryapti. Nega desa, dizayner boyagi tushunmayapti. O'zi nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak, yo'l yo'rig'ini to'g'ridan to'g'ri klientdan olgani yaxshiroq bo'lib qoladi. Tushuntira oldimmi? O'rtada proyekt menejerni kim prosta zakaz beryapti, tizimni beryapti, aytgan dizaynni qilib beryapti. Mobil dizaynga kelyapman, muammo juda ko'p. Men qilayotgan dizayn, ya'ni olchun e'lon yangiliklarga qilayotgan dizayn, unga mos qisman mos kelyapti, mos keltirish harakat qilyapman, lekin mobil dizaynda juda katta muammolar bor. Aha. Shunga ikkilanaman. Aktiv berib o'ziga nima qilay desam, lekin o'rtada dallol borligini bilib turibdi. Aha. Tushundim. Ha, endi siz anu qilishingiz kerak. Men aytgan uslubda harakat qiling. Men to'g'ridan to'g'ri klient bilan gaplashmasam bo'lmaydi. Keyin agar siz to'g'ridan to'g'ri klient emas, siz kimgadir uni gapini yetkazayotgan bo'lsangiz, unda ish bitmaydi deb turib ochiq aytishga. Men o'rtaga tushayotgan holatda aytaman. Siz o'zingiz klientmisiz? Sizda aytganingiz bo'ladimi? Kimni aytgani bo'yicha ish bo'ladi? Yo'q, meniki emas, men bu odamni aytgani bo'yicha. Unda o'sha odam yo o'zi murojaat qilsin yoki siz proyekt menejer bo'lsangiz, menga texnik topshiriq qilib bering. Bo'ldi gap yo'q, siz aytganingizdek qilaman.
mutaxassis bo'lsangiz, agar yo siz mutaxassis bo'lmasangiz, unda o'rtada turib nima qilasiz degan savolni qo'yaman. Boshidanoq shunaqa bo'ladi man. Siz kimsiz degan savolni hal qilaman man. Doim shunaqa qilish kerak. Shularni yana bitta savolim bor edi, uni mayli keyin yana keyin savol qo'yasiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Kimda savol bo'ladigan bo'lsa, hozir do'sti bochamiz, men buni mundoq kalit so'zligini yozib qo'yay. Xo'p, ketdi. Endi bu yoqda Elmurod. Assalomu alaykum, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Labbay. Anaqa siz ko'p hozir ba'zi asosan onlaynda o'qiyapsiz, anaqami? Video dars shaklida. Hozir anaqa offlayn shaklida ham o'qitasizmi? Yo'q, faqat onlayn o'qitamiz. Endi mani timim bor, jamoam bor. Unda onlaynda o'qib, keyin menga boyagi ma'qul kelganlarni o'zim alohida jamoaga olganman. Ular bilan endi o'qitmayman, faqat ishlaymiz. Ya'ni zakazlar bilan ishlaymiz. Boyga alohida bizga keladigan zakazlarimiz bor, shular bilan ishlaymiz. Endi o'qitishimiz faqat onlayn. Offline nima uchun offline xohlayapsiz? Siz offline xohlayapsizmi hozir? Tatudami? Islom akademiyasida axborot xavfsizligi yo'q-ku. Nomi axborot xavfsizligida. Men oldi ikkinchi kursga o'tdim. Birinchi bitta o'qish boshlangan yil birinchi davomida ko'p narsa o'rganmadim. Uni faqat bitta aka bor edi, dizaynerlik. O'shanda oltinchi yilda o'rganib, o'zim qiziqishim borligicha ozgincha boshlab sohaga kirib qo'yuvdimda Mixloyga. Hozir menda ikki ayniz bo'lyapti, o'sha axborot xavfsizlik soha bo'yicha ketsammikan yoki Mixloy tashlab qo'yganman hozir. Xo'p. Xo'p, tushundim. Savolingizga tushundim. Axborot xavfsizligi sohasi bo'yicha men tayinli mutaxassis bilmayman. Men o'zim TATUni bitirganman, dasturiy injineriya yo'nalishini. Bizga ham axborot xavfsizligi anusi darsi o'tilgan, alohida axborot xavfsizligi degan nomlangan dars o'tilgan. Keyin alohida parallel gruppamiz, biz elite gruppada o'qiganmiz, ingliz tilidagi gruppada. Parallel gruppamiz bizda boy katta seminarlarda o'tkaziladigan gruppamiz axborot xavfsizligi fakultetida o'qiydigan bolalar edi. Ya'niki axborot xavfsizligi yo'nalishida o'qiydigan bolalar. Ularga ham boyaga qanaqa nima o'tilishini taxminan bilaman. O'zbekistonda axborot xavfsizligi bo'yicha yaxshi mutaxassislarni men bilmayman. Hatto TATUda ham ko'rmaganman. Agar siz haqiqatdan shu bo'yicha ketaman desangiz, uning uchun birinchi navbatda yo siz chet el programmasida o'qa oladigan darajada saviyaga ega ingliz tilini bilishingiz kerak. Axborot xavfsizligida ketaman desangiz, yoki shunaqa kuchli mutaxassisdan dars olishingiz kerak bo'ladi. Axborot xavfsizligi siz o'ylaganchalik oddiy narsa emas. Siz agar haqiqatdan ham axborot xavfsizligini tushungan bo'lsangiz, bu bir. Ikkinchidan keyin UX UI bu hozir O'zbekistonda talabi bor soha. Axborot xavfsizligi bu tor doiradagi talabi bor soha. Ya'niki tor doirada degani misol davlat deylik korxonalariga kerak bo'lishi mumkin. Kattaroq misol uchun idoralarga kerak bo'lishi mumkin, lekin bizda shunaqa kompaniyalar yo'qki, xususiy kompaniyalar ularga axborot xavfsizligi bo'yicha alohida mutaxassis kerak degan.
ular uni o'rniga nima ishlatadi desa, axborot xavfsizligi bo'yicha mutaxassisdan ko'ra sistemli administrator ishlatadi. O'sha hamma vazifani bajaradi. Misol uchun boyagi deylik hamma to'liq boyagi tizimdagi muammolarni hal qilish, deylik qanaqadir boyagi nima deymiz, kamera наблюдения, shu narsalarni hammasini sozlash, alohida tizimlashtirib qo'yish, ularni bir-biriga integratsiya qilish, shunaqa narsalarni sistemli administrator qiladi O'zbekistonda. Axborot xavfsizligi mutaxassislariga qisqasini aytganda juda ham kam ish bor. O'zbekiston sharoiti. Agar siz yo'q, men chet el bozoriga chiqaman desiz, talab ko'p axborot xavfsizligi mutaxassislariga. Endi uning uchun siz ham ingliz tilini bilishingiz kerak, ham mana shu sohada mutaxassis bo'lishingiz kerak. Siz ikkilanishga sizda variant yo'q lekin aslida agar O'zbekiston bozorida ishlayman men desiz, axborot xavfsizligi bilan o'shanga tinchgina yo UX UI da keting yoki bilmadim boshqa sohani egallang, umuman O'zbekistonda talabi bor sohani. Chunki anuda mintaqada mavjud bo'lgan, mintaqada talab kuchayib turgan, mintaqa ehtiyoji bor bo'lib turgan muammolarni hal qilishimiz kerak-da. Anu ehtiyoji yo'q bo'lgan mavzuni o'rganib olib turib, o'sha mavzuda yurganimiz o'zimizni ham qiynaymiz, jamiyatga ham foyda keltira olmaymiz. Shu ma'noda sizga tavsiya. Keyin boyagi offline online haqida aytib qo'y. Biz offline'dan ko'ra yaxshiroq o'qitamiz. Chunki offline'da imkoniyatlari cheklangan har tomonlama. Bir xilda men onlaynda offlaynda o'qitadiganlar o'ylaydi. Men offlaynda ham rosa ko'p dars berganman. Bilmadim necha yil, taxminan ayta olaman, bir 4 yil atrofida dars berganman offlaynda. Bunda qanaqa bo'lgan? Deylik, men asosan grafik dizayn va o'sha veb dizayn yo'nalishlarida dars berganman offlaynda. Cheklangan taraflar nimada desa, birinchi navbatda juda ham ko'p o'quvchilarni hammasi bilan ishlash qiyin, vaqt yetmaydi. Birinchisi vaqt tanqisligi, ikkinchisi boyaga bitta dars qaytarilmaydi offlaynda, ya'ni uni qaytarib bo'lmaydi, qaytib ko'rib bo'lmaydi. Uchinchidan, deylik, o'quvchilar hamma ishini nuqta virgulgacha tekshirish imkoniyati yo'q offlaynda. Chunki offlaynda siz mana bitta guruhda 12 ta yoki 10 ta odam o'tirgan bo'lsa, 10 ta odamning ishini maksimal o'sha deylik mana 5 soat vaqt bo'ladigan bo'lsa, 5 soat ichida hammasini ko'rib yoki hammasini tahlil qilib, hammasini xatoligi bilan bitta mavzuda ishlab chiqish juda ham qiyin. Agar 5 soat dars o'tilsa ham, endi 5 soat o'tirishi o'zi bo'lmaydi. To'g'risi, men o'zim to'g'risi portlab ketaman 5 soat indamasdan offline o'tiradigan bo'lsa. Endi onlaynda umuman boshqacha. Endi bitta narsani yaxshi tushunish kerak edi. Online qanaqa desa, onlaynda dars o'tishi o'zini madaniyati, o'zini metodikasi bor, metodologiya degan narsa bor. Men metodologiya bo'yicha alohida o'qiganman. Bu anu Bipro Center programmisti degan markaz bor Toshkentda, kim eshitgan bo'lsa. U yoqda alohida analitika va metodologiya bo'yicha alohida kursi bor. Ana shu kursga qatnashganmiz. Bizni grantga qabul qilgan o'sha elit gruppalarda bizga deylik mana shunaqa imkoniyat berilgan. Biz o'sha imtihonini topshirib, u yoqda o'qiganimizda keyin nima demoqchiman, umumiy xulosasi onlaynda boshqacha o'qitilinadi. Ya'ni siz hozir mana o'ylayapsiz, men marafon qilyapman, bu darsmi desa, bu dars emas, bu shunchaki marafon. Bu sizlarga qanaqadir deylik alohida dars uslubida o'tilmayapti. Keyin aksariyat odamlar o'ylaydi, onlayn dars qanaqa bo'ladi desa, onlayn dars yo Zoom'da bo'ladi, bunda ustoz bitta mavzuni gapirib beradi, uyga vazifa beradi, keyin qilib keladi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Keyin deylik tasavvur qilaylik. Mana hozir bitta veb-saytni ko'rdingiz, qanaqa qismlari bor. Juda mana bitta veb-saytga kiraman. Mana mana shu veb-sayt deylik, qancha narsasi bor, e'tibor qilamiz. Bu yerda qancha yozuvi bor, qancha ikonka elementlari bor. Endi qarang, men bitta guruhda bilasizmi, nechta odamni o'qitaman? Bitta guruhda o'rtacha bilmadim, 100 ta bo'ladi. Ba'zilarda 50 ta, ba'zilarda 150 ta, ba'zilarda 200 ta bo'lib ketadi, misol guruhda o'quvchilar. Shunaqa katta auditoriyaga dars o'taman. Endi u katta auditoriya tasavvur qiling 1000 ta bo'lsin, metodika shunaqangi professional ishlanganki, boyga muammosiz 1000 tani boshqaramiz. Qanaqa qilib turib desa, biz alohida reglament ishlab chiqilgan. Har bitta misol uchun qoidasi, mana bitta qoida buzildimi, ana shu buzilgan qoida uchun alohida biz nima qilganmiz? Yozma reglament qo'yib qo'yganmiz. Biz nima qilamiz? Boyga reglamentni raqamini yuboramiz unga. Misol mana bitta checklist checklistni ko'rsatgandim. Deylik bitta xatosi mana. Deylik mana shu yerda xato nimada ketdi? Mana bu yerda aytaylik, hech qachon yozuvlarni o'ng tarafga tekislamang. Nechinchida turibdi? 4-chi raqamda turibdi. Biz nima qilamiz? Unga alohida feedbackni qanaqa uslubda beramiz desa, biz unga aytamizki, checklist
to'r deb qo'yamiz. Ya'niki bu nima bildiradi? Biz o'zi birinchi qonun qoidasi bilan tanishtiramiz. Kursda o'qishda bizda alohida nima bor? Qonun qoidalar uslubi bor. Ya'ni PDFda biz qonun qoidalarini tanishtiramiz. Ya'niki o'zingdan o'zing chat yozib tashlayvermagin yoki o'zingdan o'zing mana men savol beryapman deb har xil narsalar savol qilib beravermang. Savol berishda mana bunaqa hashtagdan foydalan. Deylik nimagadir tushunmasang, bunaqa uslubda tushunmayotganligingni bildirgin. Ishingni tekshirtirmoqchi bo'lsang, mana bunaqa uslubda tekshirtiriladi va bizda feedbacklar mana bunaqa uslubda beriladi deb turib, konkret nima biz oldindan qoliplarni ishlab chiqqanmiz va o'sha qolip asosida ketganligi uchun mana bunaqa soatlab vaqt ketmaydi. Kimdir ishini kutib o'tirmaydi, kimdir boyagi feedbackini olib kutib o'tirmaydi. Unaqa holat bo'lmaydi, tushuntirdimmi? Har bitta narsani o'zini yo'l-yo'rig'i, metodikasi bor. Xuddi shunaqa o'qitishda ham metodikasi bor. O'sha metodikaga solingan, qisqa qilib aytganda. Agar unaqa metodikaga solinmasdan u offline bo'ladimi, online bo'ladimi, sifatsiz ta'lim bo'lib qolaveradi. Konkret metodikaga solinmasa o'qitish. Uch oylik, 4 oy emas, 3 oylik. Undan keyingisi 3 oylik. Ha, bo'ladi, nima bo'lmaydi? Albatta bo'ladi. Faqat bunaqa bizni timimizga kiramiz deganlarga alohida biz amaliyot uchun imkoniyat beramiz. Birinchi navbatda qarang, timga kirish uchun bizdan pro sertifikat olish kerak. Agar siz pro sertifikat, ikkita sertifikatimiz bor. Odatdagi kursi bitirdi degan sertifikat bor. Ikkinchisi biz alohida rekomendatsiya yozib pro sertifikat beramiz. Men foundationnikini nazar tutganim yo'q. Hozir full stackdikini aytayapman. Ba'zilar o'ylashi mumkin, foundationda ham xuddi shunaqa sertifikat bor, lekin biz katta kursimizda pro sertifikat oladigan bo'lsa, biz to'g'ridan-to'g'ri bizda jamoa a'zolari bilan, ya'niki hozir jamoada ishlayotgan dizaynerlar bilan birgalikda oldiga kelib, ular bilan bitta ofisda o'tirib amaliyot qilish imkoniyatini beramiz. Agar bizga ma'qul keladigan bo'lsa, ishiga talabimizga javob beradigan bo'lsa, olib qolib ham qolamiz. Shundan holat ham bo'ladi. Pro sertifikatini olganlarga nafaqat o'zimizda, misol bizda ham joy misol cheklangan, misol deylik 20 ta odam bo'lsa, 20 tadan hammasini sig'dira olmaymiz. Qanchadir 5 ta olarmiz, 6 ta olarmiz. Qolganini biz bo'lib tashlaymiz. Misol bizda hamkorlik kompaniyalari bor, misol memorandum tuzgan. Bittasi Mohirdev. Mohirdevga yuboramiz. Pro sertifikat olgan o'quvchilarimizni ularda amaliyot qiladi. Konkret bu bo'ladigan narsa, keyin biz bilan UIC Group normalni kompaniya va Uzcard tashkil qilgan kompaniya unga yuboramiz. Xuddi shuna WhatsApp degan kompaniya bor, unga yuboramiz. Mana shuna qilib turib nima qilamiz? Boyagi bizda pro sertifikat olgan o'quvchilarni amaliyot uchun alohida tarqatamiz. Keyin ular xohlaganini olib qoladi, xohlaganiga misol uchun o'sha amaliyotini o'taydi, keyin o'zlariga ruxsat beradi. Bizga uncha ma'qul kelmadingiz, ishingiz uncha ma'qul kelmadi deb yo ruxsat beradi. Agar o'zlariga ma'qul kelganini olib qoladi. Qisqasini aytganda boyagi o'quvchi uchun faqat foyda. Nega desa, realni proyektlar bilan ishlaydi. U kompaniyaga borib turib, realni zakazlarni qiladi. Konkret mana shu sohada kuchli mutaxassislarni oldida o'tirib ulardan feedback oladi. Demoqchi bo'lganim, o'sha yerda qolib ketmaganda, o'sha yerda ishda qolib ketmagan taqdirida ham yutadi faqat o'quvchi. Bu 3 oydan keyingi bo'ladigan proses. Ya'niki mana shunaqa tashkillashtirilgan bizda. Keyin hozir harakat, aha, hozir uzr, hozir harakat qilyapmiz. Xudo xolasa alohida mana shu UX UI dizaynerlar bo'yicha alohida club tashkil qilishdi. O'sha bizda pro sertifikat olib mana shu full stack katta kursimizda, 3 oylik kursimizda pro sertifikatini olib o'qiganlardan alohida biz deylik shunaqa club tashkil qilishni ham harakatini qilyapmiz. Nasib qilsa duo qilib turasizlar. Alloh nasib qilsa balki o'sha clubimizni ham ochib yuboramiz. Ha, hozir ertadan boshlanadi qabul. Ertadan boshlab turib, hozir alohida marafondagi guruhga biz chegirma berdik, 40% chegirma. Faqat bizga kalit so'zni yozgan odamga aniq qilamiz. Keyin bu chegirma 3 avgustgacha amal qiladi. 3 avgustdan keyin chegirma bilan emas, o'zini odatdagi narxi bilan yozilsangiz bo'ladi. Bo'ladi. Faqat o'sha kalit so'zni yuboring. Mana bog'da kalit so'z qo'yib qo'yganmiz, chunki administratorlar shunga qaraydi. Misol kursga qabul qilayotganda administratorlar mana shu hashtagni yubordimi yo'qmi? Ha, shunga qaraydi. Agar ha, hashtagni yuborib siz yozingda kursga qabul kursga yozilmoqchiman. Deylik batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, mana linkini qo'yib qo'yganman yoki yana nimadir savol qilib bersangiz, savol qilib beraverasiz bemalol.
Kimga mana murojaatga ham men yozib qo'yaman. Kursga mana. Kursga yozilish uchun deb yozib qo'yaman. Mana shu yerga social adminga murojaat qilaverasiz. Hop, social adminga Hop, u bunaqa deylik orada ya 15 gün ya ki delik siz tüketkenizden ki ne ama açılışı mümkün ya ki kanakadır bir 15 gün atrafı da şimdi buraya varmaydı 15 gün atrafı da küçüğüz mümkün ne geldiyse biz katta kursda her daim delik kabul kılıçtan aldım podgatovka kılamız ne geldiyse katta kursumuzda biz upgrade kop kılamız yani ki yangilanışlar tez tez bo'ladi ve biz jamoada proyektler olamız katta kursda sal okutuş kichkina mana bu buraylik kursdan ko'ra murakkabroq o'shani uchun unda podgotovkasi bor bizda, ya'ni jamoa podgotovka qiladi. Har bitta guruh qabul qilishdan oldin. O'shanga qanchadir bir 15 kun kutishingiz mumkin. Mabodo, misol, bir oylikni tugatdingiz, katta kursga yozilmoqchisiz, taxminan 15 kun atrofida siz nima qilasiz? Katta kursga yozilishni kutib turasiz. Keyin undan keyin e'lon qilamiz. O'zi guruhi o'zida, mana shu foundation guruhini o'zida alohida e'lon qilamiz. Katta kursimizga qabul boshlandi. Yozilsangiz bo'ladi deymiz. Joni sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Xo'p, oxirgi savol shu bilan yakunlaymiz. To'g'ri tushunasizlar, soat ham 11 bo'lib ketibdi. Xo'p. Barchinoyda savol bor ekan, bularga savol ber, imkoniyat beramiz. Barchinoy, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat. Aha. Hop, bizniki grafik dizayn yo'nalishlarining ichiga kiradi, web dizayn ham, lekin grafik dizayn deb turib nomlanmaydi, alohida web dizayn, UX UI dizayn deb turib nomlanadi. Birinchisi, endi front end sohasi bu dasturlash sohasi. Dasturlash sohasini nima qismi desa, anu front qismi, oldidagi misol uchun dizaynini, ko'rinishi, interfeysini har bittasini kodlab chiqish bilan shug'ullanadigan dasturchilar hisoblanadi front endchilar. Endi ikkalasi ham yaxshi soha, men birortasini yomon demayman. Ikkalasi ham yaxshi soha, misol UX UI ham front end ham yaxshi. Endi men ayol kishi, qiz bola bo'lganingiz uchun men sizga tavsiya beraman, dizayn sizga yaxshiroq. Ya'niki men bu UX UI web dizayn sizga yaxshiroq. Nima sababdan desa, chunki frontendda siz ko'proq nima qilasiz? Kodlash bilan shug'ullanasiz. Asosiy qiladigan ishingiz kodlash, ya'ni kod yozasiz, deylik, asosiy qiladigan ishingiz mana shu bilan shug'ullanasiz. Endi dizaynda esa siz mustaqil o'zingiz chizasiz, grafika bilan, ya'ni vizualizatsiya bilan shug'ullanasiz. Ko'proq vizual narsalarni chizib, keyin o'zingiz mustaqil yasaysiz. Keyin bundan tashqari nima bo'ladi? Bu yoqda ko'proq ijodkorlik, ya'ni dizaynda ijodkorlik. Shu jihatdan qizlarga ko'proq deylik mosroq ham deb hisoblayman. Qaysi ma'noda keyin uydan turib ishlashga ham qulayroq. Narigi front endda ko'pincha endi siz ofisda turib ishlashingiz kerak bo'lib qoladi. Lekin ikkalasi ham yaxshi soha. Uni o'rgansangiz ham bunda ketsangiz ham bo'ladi. Tanlov o'zingizda baribir. Aha, salomat bo'ling. Xo'p, shu bilan yakunlaymiz. Mayli, Doniyorga bitta oxirgi imkoniyat beramiz. Doniyor, sizni eshitamiz. Ochildimi? Ochildi. Doniyor, assalomu alaykum. Sizni eshitamiz. Keyin shu bilan deylik tugatsak bo'ladi. Assalomu alaykum Doniyor, savolingizni bersangiz bo'ladi. Va alaykum assalom. Aha. Database, hop. Aha. Database degani bu qarang, bu dizaynda emas, UX UI'da emas, bu dasturlashda ishlatiladigan narsa. Baza danlıq deyiladi ruschasiga. O'zbek tilida
ma'lumotlar bazasi, ma'lumotlar ombori, shunaqa o'zbekchasi. Endi bu nima desa, bu dasturchilar mana bu deylik strukturalarni saqlaydigan joy. Nima struktura? Mana veb-sayt strukturasi bor-da, misol uchun o'sha narsa saqlanadigan joy. Baza danliq deyiladi. Misol uchun baza danliq o'zi nima desa, bu veb-sayt bo'ladigan bo'lsa, bitta katta platforma bo'ladigan bo'lsa, o'shani boshi, o'shani miyasi desa bo'ladi. Uni ichiga strukturalar quriladi va o'sha strukturalar bilan ma'lumotlar nima qiladi? Baza danliqni ichida saqlanib boradi. Misol uchun, deylik qanaqadir maqola chiqardi-ya, o'sha maqola o'z-o'zidan chiqib, o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. U qanaqadir baza danliqga ulangan holatda o'sha ma'lumotni, ya'niki o'sha maqolani o'zini nima baza danliqdagi manzili bo'ladi va o'sha manzilida nima qiladi? To'g'ri holatda, strukturaviy joylashgan holatda chiqadi. Endi qisqasini qilib aytadigan bo'lsam, baza danliq ma'lumotlarni saqlash bilan shug'ullanadi va ma'lumotlarni strukturaviy saqlash bilan shug'ullanadi. Bu degani, misol, hamma narsani o'zini kategoriyasiga bo'lib, tipiga bo'lib turib, tartiblab joylashtirish bilan shug'ullanadi va shu asosida ma'lumotni saqlaydi. Shunda veb-sayt nima qiladi? To'g'ri ishlaydi. Qanaqadir tomi ketib qolib yoki qanaqadir xato ishlab ketib qolmaydi. Nimaga desa, baza danliq to'g'ri qurilgan bo'lsa, muammosiz to'g'ri ishlaydi. O'shanga xizmat qiladigan narsani baza danliq deydi, database deydi. Agar siz imenni o'sha dasturlashdagi database nazarda tutgan bo'lsangiz, menimcha boshqa narsalarda bunaqa database degan deylik alohida termin ishlatilmaydi ham o'zi. Xo'p, savolingizga javob bera oldim deb o'ylayman. Hammalaringizga rahmat. Ha, salomat bo'ling. Live chatda jonli darsimizda ishtirok etganingiz uchun hammalaringizga rahmat. Nasib qilsa, keyingi darsimizda, keyingi jonli darsimizda inshaalloh master class tarzida inshaalloh birorta deylik murakkab bo'lmagan, ya'niki murakkablik darajasi deylik boshlang'ich bo'lgan bir amaliy jihatdan dizayn chizamiz. Sizlardan iltimos, vazifa o'sha UI design tips boyagi qonun qoidalarini to'liq o'rganib chiqinglar va shunga asoslanib barcha biz beradigan vazifalarni bajaringlar. O'shanda muammosiz boyagi sizlar bilan amaliyot qilgan vaqtimizda ham osonlik bilan amaliyotda qatnasha olasizlar. Hammalaringizga rahmat, salomat bo'linglar.